bu odam aytgan tarix kitoblarda yozilmagan deb aytyaptida so'z uchun kurashyu buyuk siyosatchi bor alisher qodirov deb seks desam shunday tushunishadi irodava deam tushunishmaydi xalq xalq hokimi xalq xalq haqiki chapinglar chapingl o'zgarish bir foiz ham emas to'qson birinchi yildan keyini hamma aybdor bo'ladi bizdan tashqarida yig'loqi tarixga o'tirib oldik o'zbekcha adolat nima o'zi nega sizlar oxirigacha olib chiqmayapsizlar hujjatlarni b birini ustidan hamma yozganku o'zbekistonda bir ming to'qqiz yuz yigirma sakkizinchi yildan boshlab xudosizlar degan jurnal chiqishni boshlagan o'zbekistonda deydi pои hamma kommunist почтиa chiqyotgan ekan deydi sizga savol o'ttiz yetti o'ttiz to'qqizda qanaqa tergovlar amalga oshirilgan deb o'ylaysiz toshkentda o'zbekistonda atigi olti yarim mingta odam otilgan bo'lsa leningradda deyman yuz mingta odam otilgan millashо то deyapman oydinlari че то эротично o'zbek water... <laughs>. uh, intellektual o'zbek ziyolisi deganda yaxshi savol ko'tardingizda kimni tushunamiz cho'lpon moskvada ishlab yuribdi qodiriy mushtimda xohlagan odamni ustidan kulyapti hech kim hech narsa deyotgan yo'q o'rta asrlarni biz juda ma'naviyatli deymiz unaqa emas o'rta asrlarda seksual xa juda boy bo'lgan hozirgidan ko'ra lazzatilniso qanaqa qilib ayol orgazm olishi mumkin degan asarlar bor bilasizlarmi bizda haromi degan so'z qachon chiqqan bdm o'tib ketyapmiz пассивны gimossual chunki aктивный gimoseksual hurmatda bo'lgan bizada har bir inson baribir qaysidir momentda plas albatta e'tibor <imitabar> ham har safar podkast boshlaganimizda где то boshida uch to'rt minutdik qanaqadir krinjoviй ситуация bo'ldi <laughs> kirib olguncha bilmaymiz bizar mana bunaqa televizion nimaga o'rganmaganmizda assalomu alaykum bugun bizda mehmon degan narsa yo'qda nimadan boshlashni bilmay o'tiramizda такой besh uch besh minut bo'ladi keyin ketadi da дальше mavzu manhuaqa просто boshladika shunaqa bugun bizda masalan tanishtirishga nima deyi у е shart bo'lmay qolgan odam hamma kutgan hamma so'ragan ну qachondir podkastdagi keyingi podkastimizni kimni ko'rmoqchisiz yozib qo'ysak sizni familiyangiz kecha baxtiyor suhbat qilinlar даже lichkaga ham bo'ishgan baxtiyor akani chaqirginlar oka endi allaganim yo'q unaqa qilmaydi bugun bizda baxtiyor alimjonov mast man bu vpusni bir yarim yildan beri kutyapman to'g'risi maydan beri reja qilayotgandik да sizlarga oldindan vada bergandim bir <laughs> bahorda ham gapirgan manda vaqt bo'lmadi o'shanda kelishga keyin sentyabrda yana ish ko'payib ketdi keyin boshqalarga va'da berib qo'ydim oxir oqibat mana bugun yomg'ir yog'gan bo'lsa ozgin shamollagan bo'lsam ham ozgina jahlim chiqayotgan bo'lsa ham bugun keldim baribir sizlarni oldinglarga chunki jahlim chiqarganda haqiqatni gapirishni yaxshi ko'raman и kimdirlarni ustida steba ham qilishi mumkin ekan bu yerda emalol ham bo'ladi so'kinish ham mumkin bemalol so'kinsa ham bo'ladi va kimdirlarni ustidan hazillashsa ham xafa bo'lishmasa kerak ya'ni ko'rinib turibdiki hamma narsato'g'risida gaplashamiz v hech narsa to'g'risida gaplashamiz xuddi shunday hamma narsa hech narsa to'g'risida endi asosiysi hech kimga nima ko'ngli og'rimasin hech kim i farqi qiziq masham qizimas nozik ko'ngillar ko'pda lekin yo'q bizada ayniqsa chunki qoloq jamiyatlarda borumana ananaviy jamiyatda ko'plarni judayam ko'ngli nozik bo'lgan хот o'rta asrlarda boru tarixini qarasak intelligensiya bor ziyoli qatlam bir birini hech hmm. qachon ayashmagan ekanda anavi zaii o'n oltinchi asrda anaqalari bor bilasizmi ziyolilar qanaqa -ka kayf qilishgan bor har xil yig'ilib uch kunlab yig'ilishar ekanda bitta boy yig'adida yoki bitta blo bor qanaqadir -ka katta saroy ayolni yig'ar ekanda shoirlarni hammasini и прикol qilishar ekan masalan hamma yig'ilgandan -yı keyin bittasi kech qolsa chiqarmaymiz yoki borib tepishadi yoki urishadi olib kirgandan keyin yoki ichirishadi ko'proq bor штрафноylar ichirishadi keyin yoki yana qanaqadir yoki hoga iadi yoki hazilkash she'rlarni anaqa hazilkash she'rlar o'ylab topilishni boshlashadi alisher navoiyda ham bor ha yo navoiy zamondash bo'lgan hatto aytadi navoiy ham bir nechtasini unga qarshi prikol she'r yozgani uchun deydi hovuzga ham itarib yuborgan deydi navoiy ham o'zi ham majburiy shunaqa ya'ni o'n oltinchi asrni o'qisak borku umuman ziyolilarni hayotini o'qisak u paytda ko'ngli noziklar kamroqda bitta navoiy ko'ngli nozikga o'xshaydida qolganlar uncha ko'ngli nozik emas bemalol gapirishi mumkin ya'ni so'z kelganda hech kim ayash kerak emas otani ham oyini ham ayamagin degan gap borku bizada bizada man hayron qolyapmanki oxirgi paytlarda hamma чтето ko'ngli nozi bo'lib ketyaptida bir narsa gapirsam oldingi podkastlarda ham boshqalarda ham hammaga tegib ketyapti gaplarim nimagadir man aytapman bu normal holatda aqlli odamna gapirgandan keyin boshqalar ham ko'tarsin shu gaplar to'g'rimi aqllini shunaqa huquqi bormi yo'qmi o'zi balki huquqim bordir balki bu shizadirda o'zimga katta baho berishdandir bilmadim gap ko' ko'tarolmay qolishdi yoki yokisizlarni ham bu sizni anaqa tanishlaringiz tomonidan bo'lyaptimi yo'q umuman bitta kommentariy emas tanishlar ham og'ayilar no, oh, ham tanishlar ham atrofdagilar ham falar umuman toshkentda kim ucha desam absolyutlashtirib yborishadida de, birdan nimadir aytilgan bo'lsa nimadirga qarshi bo'ldi birdan takой hmm. hammaga qarshi aytadi e mana sizdaki gapirib chiqqan odam yo'qda ko'rmaganmiz to'g'risi mana o'shanga shunaqa bo'lyotgan bunaqa e. masalan gapiradigan sizni gapirish stilingiz boru o'zizniki masalan yoki b bitta kommentariy o'qidimda siz aytganda siz aytyaptida bu odam aytgan tarix kitoblarda yozilmagan deb aytyapti ko'rsat o'shaning uchun mani o'ris <laughs> deyishadida ko'pi san baribir <laughs> o'rissanda <laughs> o'risliginga borasan deydi причем здесь o'risligim deyman to'g'risini yuzingga gapirsa mana manbalarni ochib qaranglar bir biriga hamma gapiryotibdi hech narsa bo'layotgani yo'q to'g'ri ziyolilar faqat chiroyli o'tirib bir biriga mumalo mumolana deib o'tirishmagan narsa ham othishgan urushib ham ketishgan hatto pichoqbozliklar ham bo'lib ketgan ekan vozifa yozadi bir nechta odam o'lib ketdi ham deydi ziyofatda o'tirganda deydi ichkilikda bir biriga gap gaplashyabti deyd a birini daе o'ldirishgan paytlari ham bo'lgan ekan shunchalik bo'lganda ziyolilar ichida qattiq gap gap ustida kurash ketganda a man ahamiyat beryapman oxirgi payt oxirgi besh olti yildan beri o'n yettinchi yildan keyin asosan o'zbek jamiyatida ko'pb yuribmanda so'z uchun kurash yo'q so'zga qadri yo'qda gapirishyattida jim ketishyapti mayli imijimida xotinlarga o'xshab mayda gap bir biriga qarshi g'iybat qilishi mumkinda lekin so'z uchun ochuvdan ochuv uchun kurash yo'qda ko'rmayapman hch yuzma yuz tortishmaydi siz bilan ha ha kelolmaydi yozishi mumkin orqadan kelib masalan <altogether> bemalol ochuvmiz deyman gaplashamiz keyin gapiramiz so'z boyligi ham yetishmaydi yoki ilmiy ham yetishmaydida ilmiy yetsa bemalol kelinglar ilm o'sha anjuman qilamiz yig'ilamiz gaplashamiz degandek ya'ni nima demoqchiman so'z uchun kurash ko'rmayapmanda hmm. podkastlarga nimaga borishni yaxshi ko'raman qanaqadir baribir intervyu man olyotganlara ham boshqalarda ham so'zga bo'lgan hurmat sezamanda va so'zga so'z uchun kurashamizda baribir shu yerda o'tiramiz to'rtalamiz ham bir birimizni hozir baribir so'z uchun oxirigacha o'ylayapmiz kim kimni baribir so'z kim kimni so'zi g'olib bo'lar ekan lekin qanaqadir kompromisga kelamiz albatta tushunib lekin baribir so'z uchun kurashh bo'lishi kerakda o'shaning uchun ham men bekorga aytmayman avtoritar jamiyat qololigimiz bor hamma narsa shundan deb o'ylayman so'z uchun mantiq uchun kurashmayapmizda ho'p deb ketamiz kuchli bo'lsa a xop deb ketaveramizda ichimizda bilganini qilamiz козел bu deydi bo'ldi de. ko'rinishini qarab basharasini qarab bu deydi so'zni qadri yo'q bo'lib kelganligi uchun so'zi qadri ham yo'q keyin yillar davomida u o'zi ham gapirishga unga so'z berishmagan да shu qadri bo'lib kelmaganda so'zdi ancha yo'q yo'q qadri bo'lgan mana karim paytida faqat kimdirlar gapirishi mumkin bo'lganda mm -hmm. qolganlarga gapirish mumkin emas biz uchun hal qilishadi а да biza uchun hal qilishadi uni gapi so'zi ham hech qanaqa vesi yo'qda jamiyatda mm -hmm. vesi vesq uyda xotiniga baqirishi mumkin yoki qiziga baqirishi mumkin aql o'rgatishi mumkin nasihatomiz shuni ham olib qo'yamiz hozir bizda biza домашний насилиеда so'z boru bizada nimagadir o'ylashyaptiki chiroyli gapiradigandar faqat nasihat qiladi deb o'ylaydida a so'z degani so'zni kuchi nasihatdaemas u so'zni kuchi odam o'zini manfaatini aniq tiniq atrofdagilarga yetkazib berish o'zini o'zi ifodalash bizada nega siyosiy madaniyat rivojlanayotgani yo'q borku chunki hech kim o'zini asoslab berolmaydi so'ziga ani бlatnoylarda ko'chada оосной deyishardi de yi hmm. de, to'qsoninchi yillarda yashaganimizda o'zini gapiga javob berishi de, berishga degan gapд основа kerak обосновать qilish kerak yoki asos berish kerak shuning uchun bizada siyosiy madaniyat rivojlanayotgani yo'q chunki hech kim o'zini deputat siyosatchi yoki kimdir deyayotgan odam bor professor deyishi mumkin o'zini yoki o'zini bloger deyishi mumkin o'zini so'zini orqasidan qanaqadir kuch sezmayapti kuch sezayotgan bo'lsa ham kimgadir faqat kimdirani manfaatini himoya qilishga harakat qilyaptida so'zni o'zi kuch kuchga ega emas shuning uchun bizda siyosiy madaniyat endi shakllanishni boshlagdi boshida o'n sakkiz o'n to'qqizinchi yilrda esinglarda bo'lsa keyin hmm. yana ozir tushib ketdi iyosiy adaniy sakkiz o'n sakkizda endi bir pikka o'n sakkizda pikka chiqdi birikki ming o'n sakkiz o'n toqqizda esinglarda bo'lsa hamma siyosiy madaniyat endi shakllanadi deb o'ylaydi bo'diki anavi kovid bo'ldi yana har xil voqealar bo'lib ketdi xalqaro xalqaro munosabatlardada keyin darrov tushib ketdi siyosiy madaniyatda hamma keyin gapirishdan qo'rqib qolishdida и hamma baribir avtoritetga avtoritetga keyin faqat asoslashga boshlashdi so'z odam o'zi asoslamayaptida o'zini o'ziga asoslash kerak Aa, biz marga, gire, a bizada siyosiy madaniat bilasizlarmi nimaga asoslanishadi bilsanglar kerak o'zinglar prezidentimiz aytgandey degan boshqa avtoritetgada o'zingni avtoritetinga san o'zing kimsan desangiz javob berolmaydi bizda mana bu siyosatchilar yo'q degan fikrga qanday qaraysiz o'zbekistonda mana siyosatchi yo'q <laughs> doimiy <laughs> o'tirib mana siyosat bilan shug'ullanadigan mana deputatlarimiz ham ko'rsangiz juda ko'pi meni fikrim emas deputat aytyapti aytgan fikr masalan ijro hokimiyatdan chiqqan deputat bo'lgan yana qaytib baribir ijroga qaytib boradida ochiq gapirmaydi nima deydi o'zini uy nima deydi nom bergan qo'lini tishlamaydi deydiku д xuddi shunaqa mana siyosatchi bizda yo'q umuman siyosiy madaniyat deyapsiz siyosatchi bo'lmagandan keyin qanday siyosiy madaniyat bo'lishi mumki masalanda bizda bitta narsa tushunish kerakda sovet davrida qolgan bitta narsa bor siyosatchi deganda типа xalq manfaatini himoya qiladigan inson deb tushuniladida lekin hozirgi ikki ming yigirma uchinchi yilda agar biza bozor iqtisodiyoti deb bo'lsak aynan siyosatchi qaysidir guruhni manfaatini himoya qilayotgan inson hisoblanadi sinflari lobbistda lobbi degani kimdir unga kim unga pul to'layapti orqasida kim turibdi mana g'arbda bilamiz har bitta siyosatchini orqasida qaysidir lobbi qaysidir pul berayotgan kimdir uni oldinga surayotgan anaqalar bor guruhlar bor bu tabiiy holat tabiiy holat hisoblanadi lobbi bu normal holat aqsh masalan siyosatida bizning siyosatda ham lobbi bor eshitganman xitoy lobbisi bor rossiya lobbisi bor yana boshqa lobbilar bor lekin to'g'risida hech kim yozmayapti siysatshunoslar gapirmaydi bu narsani shunaqa tuyuladiki xalq tuyuladiki har bir siyosatchi o'zini nima derdi a rayonda saylagan bo'lsa rayon manfaatini himoya qilayotgandek ko'rsatishmoqchi bo'ladi yoki xalq manfaatini himoya qilishmoqchi lekin bitta buyuk siyosatchi bor alisher qodirov deb bizda keyin to'rtta partiya nimaga beshta partiya bitta nomzodni qo'llab quvvatlaydiganday tuyuladida ular chunki boshqa ularni dasturini o'qisangiz ham hech qanaqa farqi yo'qda да to'g'ri yi chunki siyosat degan narsani qarang bitta narsa bor ruschada politika inglizchada politik o'zbekchada siyosat siyosat deganda bizada xalqda manga tegishli bo'lmagan narsa deb tushuniladi aholida siyosatni tepada qilishadi manga aloqasi yo'q degan narsa tushuniladi o'shaning uchun bizada siyosatchi ham bizga tegishli bo'lmagan odam chunki siyosatchi bo'lish uchun qanaqadir biografiyasini ham bilishimiz kerakda kim qayerdan chiqdi kim odam ko'chada bilishadi hamma kim kim odamligini u yerda hech kim gapirayotgani yo'q youtubega kirib oki lyboй joyda kommentariyni o'qisangiz kommentariydan hamma odam to'g'risida kimdirlar yozib beradi nimagadir uni biografiyasini kelib chiqishini haqida kimdan pul olayotganini bilishimiz mumkin ya'ni bizada желтый pressa kommentariy hisobida ketyapti lekin rasmiy tan olishmaydi o'zidan so'rasangiz baribir bir boru qo'lga ilinadigan bitta ham ma'lumot bermaydi otasi kim onasi kim bobosi kim да и e o'ziga chiroyli amerikancha tarix amerikancha voqea o'ylab topishni boshlaydi man o'qigan edim sekin sekin keyin rivojlandim keyin вдруг mana keyin siyosatchi bo'lib qoldi keyin deputat bo'lib qoldi o'zidan o'zi bor mo'jiza bo'lib bor man aytamanki bizada siyosatchilar hammasi золушкаga o'xshashadi bilasaz zолушhкa bo'lishiga sindrela amerika albatta kim kerak bitta unga ha bitta волшебница kerak bitta mo'jizakor bizga bizga eng qizig'i siyosatshunoslik mana darsn o'tamanda manga aytaman o'sha sindrelan золушка olibchiq bizga o'sha fa feya kimligi to'g'risida hech kim gapirayotgani yo'q i bor boyagi nimasini programmasi o'xshashligi tarafi man ikki ming yigirma birinchi yilda shu narsani sezganimda o'zim ikki ming yigirma birinchi yilgi saylovlarda ko'rib chiqqandimda masalan deylik uzli debda har bitta uh, uzr har bitta partiyani beradigan как uh, будто o'zli deb bitta bu umumiy kitob qolganlari uh, shu aynan kitobdan olingan qo'shimcha kitob qilayotganda ya'ni o'zini yo'nalishi bo'yicha deylik xalq uh, demokratik partiyasi bu maktablar ta'lim bo'yicha ketib qoldi hmm. adolat bu sud bo'yicha ketib qoldi hmm. lekin hammasidan yig'ilgan o'zli debda bor уже типа shunaqa programmasi baribir o'xshash faqat ularda alohida kак будtо tomirlarga ketgan keyin lobbi masalasidada boya tabiiy va normal deydikku tabiiy so'zi bilan normal so'zi man uchun qanaqadir har xil so'zni anglatadida shunda so'ragandim yo'q bir xil emas tabiiy bilan normal holat bir xil emas ikki xil holat yo'q ikki xil bizda qarang lobbi tabiiy lekin shuni so'rayman nenormalshuni sorto'g'ri tabiiy lekin nenormal nima uchun amerika qo'shma shtatlari uchun bu tabiiy va normal bo'lishi mumkin hmm. lekin o'zbekiston sharoitida bu tabiiy lekin nenorma ni hmm. nimaga tushuntiraman chunki <laughs> e, amerikada baribir xususiy mulk kuchli <laughs> barcha <Baki>, e, <laughs> hmm. a de, bu, üçün, <laughs> Ündi, sud ham kuchli bizada lobbi ishlashi uchun bitta sabab unda juda yam mustaqil sud bo'lishi kerak va xususiy mulk kuchli bo'lishi kerak hmm. a bizada ikkalasida ham yo'q o'shaning uchun lobbi bu, bu baribir qonun darajasida de. u qonun ishlab ham chiqman lobbiman lobbi lюboy lobbi, lobbiga qarshiman shuning uchun o'zbekistonda bu masalan siyosiy xabarlar bozor iqtisodiyotini nima deydi hali o'tmaganimizni ham bildirib qo'yadi bir tomondan yaqinlashmaganimizni ham biza bozor iqtisodiyotiga o'tmadik biza oligrarxik kapitalizmga o'tib qoldikda oligarxiya boshchiligiga o'tib qoldi bu kapitalizm bozor iqtisodiyotini eng oxirgi eng yomon holati o'shaning uchun bekorga emas biz ijtimoiy davlatga o'tib qolyapmiz yana ikkinchi <muchos> mana shu holat borda bizada siyosat maydonida keyin undan keyin tugatsak bo'ladi boshqa mavzuga o'tamiz siyosat mavzusida bitta qiziq narsa bor bizada man siyosatshunislik darsini o'tamanda masalan jurnalistikada bitta narsaga man o'qigan universitetdaanaqa ekan а man o'qigan universitetda shunga amin bo'ldimki bitta narsaga barcha o'tayotgan narsalarim bor bu tarjima bo'lib qolyaptida o'zbekiston tajribasida yo'qda barcha adabiyot ahamiyat bergan bo'lsangiz o'qigan bo'lsangiz bu amerika tajribasi yo fransiya yo germaniya angliya tajribasi g'arb mamlakatlarni tajribasi bizaga nima kerak bizaga siyosatshunoslikni o'zbek tajribasini inobatga olgan holatda yozilgan siyosatshunoslik darsligi kerak <laughs> lekin institut bo'lmaganku yo masalan qarang o'ylangda bitta narsa kuldim простa istn bor o'tgan bo'lsangiz kerak o'zi mm -hmm. siyosiy tizim qanaqa ishlaydi degan uyerga muammolar kiradi siyosiy tizim qanaqa ishlashini bilmaymiz deydi isten keyin o'sha yerda o'ylab topilib o'ylanib aylanib deydi qozondi deydi muammo keyin qanaqadir natija beradi output deydi shuni leksiya o'qiyapmanda bizanikilar tushunmayapti bizada ham xuddi shunaqa bo'ladimi deyaptida lekin ma'ruza o'qiyapman qanaqa ishlaydi siyosiy sistema lekin yo q bizada shunaqa unikal sistema unikl yo o'ylab ko'ringda umuman o'zbekiston tajribasini inobatga olinmagan siyosat g'arb davlatlarini siyosiy tajribasini qo'llamoqchimiz shuning uchun albatta biza har doim nima qolid ayblashaverishadi bizaga biz har doim shogird bo'lib qolamiz siyosatshunoslikda manga shu kungacha manga jurnalistlarm savol berdi saylov nimaga kerak o'zi deyishadi keyin baribir man aytaman demokratiya emas umumiy siyosiy siyosat ishlash uchun hozirgi siyosat ishlash uchun saylov bo'lishi kerak saylov bu alfa omega boshlanishi oxiri shu orqali bu irodaviy akt am chiroyli gapiriyopsa irodaviy akt degan so'zlar deymanda undan ko'radesa seks desam shunday tushunishadi irodaviy akt deam tushunishmaydi irodaviy aktdan ko'ra polovoy akt chiroyliroq tushunadi bor lekin bitta narsa bo'lbqoyapti man har doim hazillashaman bizada g'arbdan olingan tajriba qo'llanilgandan keyin irodaviy akt emas palavoy aktga aylanib qolyaptidaxudi shunaqa mm. biza passivmiz ular aktivga aylanib qolyaptida o'shaning uchun o'shang <laughs> <laughs> uchun juda ehtiyot bo'lish kerak man o'zim siyotshunoslik eh, bian dars professional darsda rivojlanganim shug'ullanganim uchun va dars berayotganim uchun shu sezyapmanki talabalar emas professionala ham tushunmay qolyapti nimaga biza mana shu tajriba orqali o'rganishimiz kerak to'g'ri biza jahon standartlari bo'yicha rivojlanishimiz kerakdir lekin qaysidir qanaqadir narsalarni ham baribir shuncha dissertatsiya salyati shuncha siyosatshunos yuribdi nima qilishyapti unda ketidan qaytarib yurishibdi yo'q masalan baxtiyor aka siyosatshunoslik bizga ham bir semestr o'tilganda yuridik universitetda darsga kiryapmiz leksiya bo'lyapti endi buyog'i leksiya klassika to'qson birinchi yilda milliy davlatchiligimiz o'sha klassik televideniya eshitgan gaplarni qaytaryapti professor keyin xirida tavsiyaiy adabiyotlar beradi mana shu adabytlni o'qib chihigar kerak tavsiyabiyotda o'nta bo'lsa sakkiztasi prezidentni to'qson birinchi yil ozgan asarlarida men borib makavaliy haqida savol so'ramoqchidan professorga bu qiziq emas qiziq emas faqat shu kelib nimani aytib ketsa bo'ladi asar bor mana bu asar bor mana bu nutqda mana bunaqa degan har safar bir xil ana sakkizta o'tgan bo'lsa hammasi bir xil bo'lgan bitta sir aytingmi sizga professor makaveli familiyasini bilmaydi ham

bir narsani aytib o'tishim kerakki o'zbekiston siyosatida makavelli bo'yicha shu umuman qo'llanilmaydi makyavelli nima uchun makavelli aytadi siyosatchi bir vaqtni o'zida ham nima deydi sher bo'lishi kerak va tulki bo'lishi kerak deydiyu bir vaqtni o'zida shu mashhur anaqalari bor manfaat bo'lishi kerak axloq ikkinchi darajada axloq va din tashqarga chiqi tashqarga chiqib ketadi faqat manfaatlar deydi lekin bizada bitta siyosatchi bu, bu prinsiplar bo'yicha yash qilayotgani yo'qu makkavilini prinsipini hech kimni ko'rayotganim yo'q man manga misol keltiray qaysi siyosatchini alisher qodirovdan tashqari alisher qodirovdan tashqari masalan qilayotgan gapi qanaqadir bir absurddek ko'ringan taqdirda ham agar uni prinsipbosa prinsipi bo'lsa как минимум hurmat qilsa bo'ladigan odamni shunaqami ya'ni hech qanaqa prinsipi yo'q bu odamlarni bor prinsipi xonlik xonlik prinsipi prinsipidemi amirlik prinsipi bor bu yerda bitta prinsip bor tepaga qarab kutib turish va главный pauza ushlab turish kerakda agar jim tursa sokinlik ushlab tursa balki o'tib ketar uni oldidan unga yuklashmas o'sha ishn qilishni o'shaning uchun aytaman makavelliga ham o'xshamaydi chunki makavellini bilasan o'zi nega yozgan hukmdor asarini o'zi kulgulida otgan bo'lsanga o'tmagansizlar manimcha hukmdor ya o'zi qisqacha eng uni bu o'zi sekretar bo'lib ishlaganku bechorani ishdan tolib tashlashadi bir ming besh yuz o'n ikkinchi yil bu asarni yozadi медичиga uni ishga qaytarishligi uchun bechora yozadida unga taqdim etadi mana shu ishlarni qilsin deb beradi bechora baribir ishga qaytarishmagan o'zi siyosatga qaytish uchun bu asarni yozgan yoqish uchun yozgan san mana shunaqa ishlar qilgan san hech kim ayamagan italiyani birlashtirgan chunki italiya birlashmagan edi italiyani birlashtirish uchun hech qanaqa prinsipdan tap tortmagin degan faqat ikkita narsaga tegmagin degan mashhur <laughs> uni lekin bizanikiga tegishyapti o'sha narsaga ham otasini ham onasini ham o'ldirishing mumkin deydi makiavelli o'qigan bo'lsangiz bitta narsasiga tegmagin deydi mulkiga tegmagin deydi savdogar baribir qoladi shunaqa mulkiga tegsang deydi sanga qarshi chiqadi deydi lekin ota onasini ham o'ldirib yuborsangam mulkk boyishiga imkoniyat yaratib bersang san ketingdan ketadi deydi чисто психологический pсихоо hech qanaqa prinsip yo'qda цель оправдывает средства boru maqsad istagan sani xatti harakatingni oqlaydi shuning uchun unga yoqish uchun yozgan o'zi medichiga yoqish uchun ishga buni qaytarib qolishadi deb o'ylagan bechora makaviini ishga qaytarishmagan kulgili holat ham borda qo'rlangan makvelli ha makavelli o'zi qo'rlangan shuning uchun ham unaqa yoqish uchun o'shandan keyin o'zi man aytaman makavelini o'qinglar deyman nima uchun o'zbek siyosatchilari o'qishi kerak qancha baribir должностda qolishligi uchun maqtashsa ham baribir olib tashlashar ekan vaqti kelsa makavelini shuning uchun o'qish kerak qolish uchun qolish uchun emas olib tashlashganda bemalol ketib yana qaytishga harakat qilishmasin makavelini o'qisa qolishga harakat qildin yo'q yo'q makkavelini o'qisangiz bitta narsani tushunasiz oxirgi varog'ini ochib o'qinglar baribir hozir gapirmayman nima to'g'risida yozilgan makavellini chuqur o'qisangiz oxirgi varoqda yozilgan siyosatdan bir marta urilgan bo'lsangiz ikkinchi marta qaytmagan foydasi yo'q ruzeltda masalan foydasi bo'lganku u ruzvelt u ruzvelt u amerika u amerika qo'shma shtat bu italiya italiya bizani bizani siyosatga judayam o'xshah juda o'xshasha ayniqsa o'n oltinchi asrda yashagan ular ham o'rtasida biz ham hozir o'rtaiardabiza unaqa neo feodalizm yangi feodalizmga faqatgina bu neo feodalizm faqatgina bu neo feodalizmni eng qiziq tomoni shundaki asosiysi istagan narsani gapirish mumkin istagan narsasi to'g'risida kulishi mumkin faqatgina nima qilish mumkin emas shaxsga teggan bo'lmaydi shaxsga ham tegish mumkin hamma narsa qilish mumkin fat bitta narsa qilish mumkin emas <laughs> e'tiroz bildirishmi e'tiroz ham bildirishi mumkin nima odam unaa qiynamang maylikkeyi <gela>, oxirida aytyapman nimagao'shai keyingi mavzuga o'tdik chunki buni gapirsak gapiraveramiz bitta faqat man bitta nima bo'yicha oliy majlisga qaraydigan bo'lsak o'zimiznikini agar g'arb yo'q oliy majlis majlisniki emas xalqniki bizaniki deb xalq nomidan aytyapi g'arb nuqtai xalq nomidan faqat prezident bilan oliy majlis gapirish gapira olmaymiz g'arb nuqtai nazaridan qaralganda strukturaviy va partiyalarni strukturaviy nuqtai nazaridan qanaqadir iea dedi ya'ni agar realni o'sha deputatlar o'zini g'oyasini tushunganda o'sha g'oya bilan пробиваться qilib kelganidada o'sha joyiga bizada masalan konservatorlar partiyasi bor milliy tiklanish sotsial demokratik partiya bor adolat bu yerda yana ijtimoiy xalq demokratik yarim kommunist bor ui xalq demokratik и yana liberaltepada turadigan man bitta narsani tushunmayman liberal demokrat bu nonsensda ma'nosiz gap nimaga bizda nonsens to'g'rimi nonsens niaga libealme fedalizmda yuribmiz hali u eki g'oya nuqtai nazardan liberal demokrat unaqa emasda to'g'rimi yo'q yo'q bizaga shunaqa o'zi agar siyosatshunoslikni o'qigan bo'lsangiz liberal demokrat bo'laolmaydi nega chunki mana liberal bo'lishi mumkin bilasizlarmi liberal demokratiya qayerdan paydo bo'lgan bizada jirinovskiyni partiyasidan keyin liberal demokraticheskay partiya rossiyada bo'lgan ldpr bor ediyu ldpr bor edi просто nom bo'lib kelgan bu buyoqdan ko'piyaa ha biza kopiya qilganimizda uzlide bo'lib qoldi ikki ming uchinchi yildada ldpr <imitipere> o'zi ma'naviy o'zi g'oyaviy jihatdan mafkuraviy jihatdan bora inson yo liberal bo'ladi de yo demokrat bo'ladi de. bir vaqtda o'zia liberal demokrat bo'lmaydi de. bir biriga qanaqa qilib liberalizm, liberalizm yeah. bilan liberal demokratiya boshqa narsa demasizmi umuman boshqa narsa yo'q bunga nazariy jihatdan ham liberal demokratiya yo'q nimaga bir biriga qarama qarshi tushunmadim nimaga xalaqit beradi yo'q bitta narsa borda bizada bitta shizofreniya shizofreniborda shiza deyman bitta narsa hayotda mavjud bo'lmagan hodisa voqea yo'qda tushuncha bor hali u amalga yo'q narsada lekin tushuncha bor partiya bor bunga qo'shilaman buni mantiqda shizofreniya deydi hayotda bo'lmasa lekin tushuncha paydo bo'lib qolsada va tushuncha bo'yicha partiya tuzilib hamma turib chapa chalib majlislar o'tkazilsa bu balki jinaxonada ham o'tkazish mumkin bunaqa majlisda просто u yerda partiya deyilyapti yana mana shu uchun aytaman xdpni tarixi bor man xdp tarafdori emasman просто tyaman xalq demokratik partiyasini lekin xalq demokratik partiyasi deganda ko'pinchanna shimoliy koreya ko'z oldimga keladid kd kхdr kндр народно demokratik bo'lsa nega xalq demokratikda mana o'ylab ko'ringlar o'zbekistonda g'alati partiya nomlari yo'q yo'q liberal demokratikda xalq yo'qda nomida qarang o'zbekiston xalq demokratik partiyasi ham xalq qarang tarjimasini qarang demis degani o'zi xalq degani yunonchadan nega xalq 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 partiyasi nima keragi bor xalq xalq hokimiyatida hozir xalq xalq hokimiyati xalq xalq halqk chapinglar xalqqa, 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 xal yan paxta bilmayman. maan ya ezimda yo nimalar bo'lgan gazetalar ham chiqarishadi saytlar ham qilishadi bizda lekin saylov mana partiyaviylikka qaralmaydida masalan hududda ham o'tkazsa yoki oliy majlisga o'zi saylov bo'lsa ham mana bitta odamni личностi chiqadi saylovda ko'rsangiz mana to'rtalamiz chiqamiz man o'zimdan kelib chiqamanda o'zim hududimga mana bana mana bua narsa qilaman deydida odamlar mani личностimga qarab ovoz beradi partiyamga qarab emas и oliy majlisda ham shunaqa narsa bor hozir sen partiyani anaqasiga amal qilishga majburmasanda qilmasang ham o'zingni qarashing bilan ketsang ham bo'ladi masalan ichingda liberal bor lekin milliy tiklanishdan saylanib qolding sen liberal g'oyani ham ilgari surishing mumkinda bizda yo lekin bitta narsa mana shuni kvota o'shanga to'g'ri kelib qolgan lekin <laughs> bitta narsa borda siz agar alisher qodirov bilan birga bo'lib liberal bo'lsangiz xavfliku juda yo bu hozir bezrov bez yo'q menda ko'pincha bez ro man ko'pincha u odamni ko'rsam manda ovqat hazm bo'lmaydida boya sal oldingi savolimdan uzr so'rayman Ya'ni ikkinchi odam ham bor bu anu mashhur bor men uni odamni ko'rib borib 1 minut kulolmanmi yoq amal saidov bir minut kulaolaymanmi yo'qmi deb shu turamandaпредставитель bo'lgana o'zbekistonda hamma narsa bo'lganlgan bo'lmagan bo'lmagan, narsalari yo'q bu qiziq narsa deb ham yo o'shaning men nima demoqchiman bizda partiya bilan birga bo'lish kerak har doim odam a lekin <Five pressing> ichingda <West> liberal bo'lsa nima qilasan unda milliy demokratik partiyada men ham shuni tushunmayman liberallar joyi endi ha xuddi shunga o'xshabd a bizada bеzпартин yo'qda hozir ketyapti sписок faqat безпарти mumkin emasku partiya bilan chiqish kerak faqat shunisi ham yomon lekin toma jeffersoni zo'r gapi bor bilasizmi partiyaga kirmagan ekan tomas jefferson katta amerika prezidenti ham bo'lgan keyin mustaqillik deklaratsiyasini <frogoples> ham yozgan o'sha aytgan ekan я с партией даже врать не хочу degan ekanda man partiya bilan jannatga kirishni ham xohlamayman deydi oshan uchun mani juda ko'p necha yil partiyaga chaqirishdi yoshlar qanotini ham balo ham nechi yil o'n yettinchi yildan chaqirishadi ko'p partiyaga mani man har doim aytaman jofersonni gapini har doim qaytaraman partiya bilan jannatga ham kirib bo'lmaydi deb kirsa hamn kirgim kelmaydi nima liberal demokratik partiyani masalan nechi yil davomida ma'naviyat degan konservatizmga asoslangan mafkurasi bo'lganda bu ham o'zi bunday olib qarasangiz qiziqarli holat mafkura so'ziga ham qaytamiz o'zbekistonda hech qanday mafkura mavjud emas ma'naviyatham oi din o'zbekchilik yo'q hech qaysi mafkura mavjud emas nima uchun chunki ular to'g'risida o'zbek tajribasidan kelib chiqib masalan liberal demokratlar hech qaysi bitta ham программный kitob yozishmagan ko'rdingizmi yo'q yo'q mana h masalan mar kapitali borkom partiya chiqardi stalinni ham olti asar olti tomli asari bor karimov yigirma uch tom asari bor edi qanaqadir hmm. yig'ilgan asarlari nutqlari bizada qaysidir partiyani masalan liberal o'zbekcha liberal demokrat degan boru manifest yo'qu ularga nima nimagadir asoslanish kerak yo'q asoslanish ular o'zigini manimcha bilmadim man hozir o'zimdan gapiryapman balki ular yevropa o'sha partiyalariga asoslanishsa kerak tajribasiga shunaqa deb aytis lekin hamma yoqda chiqib baribir biza millatimizni o'ylayapmiz deb gapiraverishadi bular hammasi o'zi aytamanu o'ziga manimcha adashib ketishgan shunaqa o'iham adashib ketishgan siyosat bilan shug'ullanmaydid ech qanaqa yo'q o'zi manimcha bitta normalniy asar ham o'qishmaydi хоть xdpni ichida yaxshi kommunistlar bor ichida sovet davrida yaxshi universitetlardani bor marks yechimiz mars ham o'qib qo'yishgan hech bo'lmasa sobiq kommunistlar bo'lmaydi <the> sobiq kommunistlar bo'lmaydi oshaning uchun ular sal pal o'qib qo'yishgan ularda sal pal tajriba bor liberal demokratlar o'zini asosan nima tadbirkorlar partiyasi deb o'zigini olg'a olib chiqaverishadiu tadbirkorlarimiz deb lekin man bir narsani tushunmayman tadbirkorlik liberal demokratiyaga nima aloqasi bor bu liberalizmga aloqasi bor o'zi liberalga yo' bitta narsa borda qarang tarixni o'qisangiz boru juda qiziq narsa borda britaniya bilasizmi qachon imperiya deb o'zini e'lon qilgan aynan liberal partiya kelgandan keyin o'zini britaniya imperiyai bir ming sakkiz yuz yetmish yettinchi yilda aynan liberal partiya kelgandan keyin imperiya yaratilgan istagan liberal boru o'zi ichi ichidan imperialist bo'ladi ungacha qirollik bo'lib kelgan qirollik bo'lgan ungacha imperiya bo'lmagan bir ming sakkiz yuz yetmish oltinchi yilgacha viktoriyani keyin e'lon qildirishadi o'zi eng qizig'i liberal kelmaguncha hokimiyatga imperiya bo'lmagan chunki istagan liberal bor ich ichidanchi ich ichidan imperiya tarafdori bo'ladi millat tovardori bo'lmaydi nimaga mana bizani ham liberal meni ham gohida liberal deb aylashadida globalizm tarafdorim har doim erkinlikni chegarasi millat chegarasin belgilanmaydida liberal haqiqiy liberal har doim borb imperialist bo'ladi ich ichidan bir tomondan to'g'ri hududdan katta chiqadida har doim bir tomondan to'g'rida gap'r o'sha eng qizig'i bilasizmi kim bo'lgan imperiya qilgan britaniyani benjamin izraieli yevrey bo'lgan o'shandan keyin bitta ham yahudiyni bosh vazir qilib tayyorlashmagan bilasizmi aynan benjamin ha pul berib kelgan benjamin izraelik va izrail paytda britaniya imperiyaga aylantirdi viktoriyaga toch kiydirishadi dehlikga borib dehlikga borib kiydirishadi imperiya qildirishadi o'zi o'sha ibora ham bor edik daslirga kiritilgan misr nimasi hindiston bek britaniy boshia kiydirilgan tosh shundan olingan ekan ekanda bor edi bu benjamin haqiqiy liberal har doim katta fikrlaydi milliy chegarani belgilamaydida o'shuning uchun man gohida haan liberal demokratlar o'zini millat haqida gapirishsa bora liberal millat erkinligini chegaralashmaydiku deyman nimadirda davlat sarhatlari bilan yoki bizada davlat sarhatlari bilan millat chegarasi millat milliy g'ururi mos tushadimi yo'qmi bizada reao'zbeq qarag al mana qarang o'zbek milliy g'ururi bor va davlat sarhatlari bor a mos tushadimi yo'qmi yo'q mos tushadi bizda bizda bizada tepadan <cansic> bizda tepadan <cansic> buyruq bor mos tushishi kerak realda unaqa nega nimaga man <cansic> bitta narsa aytaman <cansic> nimagaligini bizada harakat qilindi o'tgan yillarda shavkat miromonovich harakat qildilar butun o'rta markaziy osiyodo ashayigan o'zbeklarni ham huquqi himoya qilish afg'onistonliki o'zbeklarni tojikistonlik o'zbeklarni unda biza tan olishimiz kerak bo'lib qoladi unda katta siyosatga ketib qolinadida unda agar milliy g'urur milliy sarhadlarga mos tushmasa unda biza janubiy qozog'istondagi o'zbeklar bilan ham aloqa qilishimiz kerak ular ham bizni o'zbeklar shimoliy afg'oniston tojikiston qirg'izistondagi turkmanistondagi to'g'ri yo'l hamda yo'q bu nimaga bu urush yo'li deyiladi lekin lekin bizarda anai tul bayram yigirma birinchi oktabr o'tkazilganda o'zbekiston dunyoda ellik million o'zbk or deyishdiyu oltmish milliondan ko'p ellik million oltmish million yetmish m man aytamanki hamma o'zbek deyman faqat yo yo'q butun dunyo faqat boshqalar hali bilishmaydi uni o'zbeklar parchiya ustidamida yoyo'q man bilasizmi bu qaysi anekdotdan oldim man oldin bitta aekdot bo'lardid ana на планете все евреи только другие еще не знают об этом man xuddi shuni aytaman partiya partiyaga asossalsak bo'lar ekan yig'ilib biz butun dunyo o'zbeklarie sayt ham bor saytga kirish kerak emas emasyo' nimaga bu urushga olib keladi ei savol qilin harakat qilib ko'raymi rossiya ukraina urushini eslatayinmi yo'q yo'q bu qarang русский мир deb boshlanadi obсий mir kontinentda deylik nima deydi birlashish etnik nuqtai nazardan ma'lum bir yo bu qarang birinchi jahon urushi nimadan vujudga keldi bilasizmi xuddi shunday natsionalizm gitler xuddi shundan boshlagan sude degan nemislar u yerda nemislar ko'p давайте birlashtirib olaylik unda bilasizlarmi unda markaziy osiyo integratsiyasini ko'mib qo'yishimiz kerak bo'ladi bizani siyosatchilar haligacha shuni tushunishmayapti til bayramini nishonlashayotganda ya man har doim aytaman milliy g'urur davlat chegaralari sarhadlari bilan mos tushishi kerak a bizada ko'plar unutib qo'yishyapti katta orzularni gapirishyapti a katta orzular gapirganda har doim nimaga katta orzular har doim nimaga olib keladi qizlarga har doim aytaman katta orzu qilsa nima qiladi qizlar ersiz qolib ketadi

o'z savol tuzib yurgan paytim o'zigiz ham tefonda gaplashganda aytdimku masalan millatga saga davlat qurayotganigiz yoq unaqa demag hozi qizlanadi b'lasha alohida kontekst ahikbi nars просто nodir tushunaytgan uchun shui savol a bermoqchi edim masalan millatga asla davlatlar urildiku 'sha ima koloniyalar el mustaqillik e'lon qilildi ular millatga asda qurishni boshlashdida leki izqayera g'arbiy evropadami umuman qayerda umuman o'zbek masalan sovet ko'pchilik chiqqan davlatlar millatga asoslanganda hammasi yo'q bitta narsani tushuninglar markaziy osiyodagi milliy davlatlarga bir ming to'qqiz yuz yigirma to'rtinchi yil asos solingan edi to'qson birinchi yilda bu o'shai xuddi o'sha sistema davom etyapti hozirgacha man maqoladan bir yozganman albatta o'zgarish bir foiz ham emas to'qson birinchi yildan keyingi o'sha siyosiy institutlar millatda xuddi o'sha tushuncha faqat bitta narsa o'zgardi nima deb o'zgardi oldin biza g'ururlanardik o'zbekligimiz sovet davrida eng qiziq gap bu sovet davrida o'zbekligimiz bo'yicha g'ururlanganmiz oltmish yetmishinchi yillarda tadqiqotlar him ko'pham i vohidovlar oripovlar yozishganku o'sha paytda ular to'qson birdan keyin yozishni boshlagan ko'proq paxta terganimiz uchunmi yo'q unga emas milliy g'urur kapitalizmdan ozod bo'lib sovet davlatida yashayotganimiz uchun xursand blanardik <laughs> haqiqiy milliy rivojlanish o'sha paytda deymiz bekorga ki kinolarnham borku anavi to'ylar muboraka mahalla hududi gap ham o'sha kinoda bizada chunki eng rivojlangan eng gullagan davrimiz tan olamizmi yo'qmi oltmishinchi yetmishinchi yillar hozir bizlani albatta kommentariylarda keyin so'kishadi bu gapimga biz hozir rivojlanganmiz deyishadi manimcha alisher qodirov kommentariy yozib yo' yo'q yo'q yaxshigina simpatiyangiz bor ekanhammaiman hammaga simpatiyam bora bo'yaptilekin man nima demoqchiman to'qsoninchi yillardan keyin biz faqat bitta narsaga o'tib oldik manga uncha yoqmaydigan narsa bor endi biza ezilganmiz buyukemasmiz buyukmas Ya, buyuk edik ezildik dd buyuk bo'lishimiz kerak endi ko'rsamiz. endi endi chiranishimiz kerak edi, lekin chiranganda odam qiyin bo'lishi mumkinda chiang boshqa hodisa hodisao'lishiumkin boshqa hodisalar. hodialachuchianrih kerak emas Bizda hozir yig'loq tarix degan narsa paydo bo'ldida yig'laveramiz biz bunaqa qilishgan bunaqa qilishga agar otib tashlashmaganda jadidlarimizni yaxshiroq yashardik rivojlanardik buni ezishganda unaqa qilmasdik hamma aybdor bo'ladi bizdan tashqarida anai qari qizlarni nolisiga o'xshaydida nolasiga agar o'sha paytda shu ishni biz mana boshqa narsa qilishmaganda o'sha ish bo'lmas di nolasdaakirmagan yig'loqi tarixga o'tirib oldik o'ttiz yildan beri mana o'sha jadidlarni ham jadidlarni ham xuddi shu shu ma'noda shu traur faqat traur va xafa xafa bo'lish o'tmishdan ayniqsa oxirgi yuz yildan juda yam xafamiz hamma xafa ziyolilar ham xafa dindor qatlam ham xafa siyosatchilar ham xafa siyosatchilar bundan foydalanishyapti o'zini anaqasida butun dunyoda bor narsa emasmi yigirmanchi asrdagi nationalizm g'oyasi yo'q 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 bilasizmi <imited> bu hamma xafa emas o'zini o'tmishidan demoqchiman <imited> fransuzlar xafa emasdi o'zi fransuzlar ham nemislar <imited> ham amerikanslar ham xafa emas amerikanslar o'zi o'ylashadiki ulardan tashqari boshqa dunyo boshqa davlatlar ham yo'q deb o'ylashadi yarim aholisi bor bizar eng baxtli aholimiz boshqa hech kim unaqa baxtli yashahyapti deb o'ylashmaydi amerikalilan yarmi gaplashganman juda ko'p sha deb o'ylashdan professor so'zga chiqsa leksiyaga turkiya nima uchun amerika dunyoni birinchi davlati deb savol beradiyu да aslida birinchi emas hatto anavi prikol bo'lardi esdi televizorda bir gruziyani gapirib qo'yishavdi sakashvili paytida anekotchiqi amerikanes o'tirgan mishda har kuni axborotda jorjia jorjiya deb yozishayotganish ingliz tilida gruziya jorjiyaku hayron bo'lish mumkin bu olib bu jorjia tatinimerinigirjiniya eriniya amerikada jeorjia shtati ham boru jorjia degan shtat bor aqshda jorjia stati boru ular gruziya deb tushunmaganda jorjia shtatida bunaqa voqealar bo'lyapti deb o'ylashgan bor chunki geografiyani ham yaxshi bilishmaydida o'shanga o'shanig uchun shunaqa kulgili voqealar ham bor bizada o'sha yig'loq tarix judayam aylanayotibdi aylanayotibdi va keyin man ahamiyat beryapman mana siyosatshunoslikni o'qigan ekanmiz yana ozgina narsa erkinlik tushunchasi bizada judayam g'alati tushunilyapti chunki biz bilamizki liberal olsak liberal tarixi olsak ya'ni liberalizm g'oyasini tarixi yoki liberal g'oya tarixini olsak bu ozodlik tarixi bo'lishi kerakda har bir millat to'g'rimi bizada nimaga aylanib qolyapti maddilardan so'rasam erkinlik o'zbekcha erkinlik nima tushuniladi desam javob berisholmayaptida o'zbekcha erkinlik ha o'zbekcha erkinlik erkinlikni o'zbekchasi bo'ladimi yo'q o'zbekcha s anaqa ruscha erkinlik bor inglizcha erkinlik bor amerikancha erkinlik bor o'zini kurashlari o'zlarini да что понимается да rus qiz mini yubka bilan yursa oky chunki u rus o'zbek qizi yurs a mumkin emas chunki просто emas да bu oddiy holatdada a bizada man aytyapman siyosatda erkinlik nima tushunilyapti tarixda erkinlik nima tushunilyaptida bu gapirilmayapti man bekorga gapirayotganim yo'q nimaga bizada siyosiy madaniyat shakllanmayapti chunki erkin hech kim ta'rif bermayapti to'rtta siyosiy partiya biza nechta işte beshtam o'n beshtamiz beshta besha ekologik partiya farqi yo'q beshtami o'n beshta emas ekologik partiya tasavvur qilyapsizlarmi да ular ham nima berishi kerak agentlik bo'ladigan narsa partiyaа да yo bo'lishi kerak eng qizig'i g'arbda bilasiz faqat ekologik partiya olmaydi eko feministik partiya bo'lishi mumkin да xuddi shunday eko feminizm bor alohida ekologiya yo'q eko feminizm bor masalan deylik adolat sotsialik v sotsialistik partiyaga nima xalaqit beradi programmasini eko nima bilan to'ldirib borishga nima keragi bor alohida partiya lekin mm, bir tomondan biza hal qilishimiz ham kerak emasda agar aslida demokratiya haqida gapiradigan bo'lsak yo'q demokratiyani gapiradigan bo'lsak biza hal qilishimiz kerak qanaqa partiya bo'lish bo'lmasligini bu e, albatta biz hox, biz xohlagan odamlar partiya bo'lishi kerak ikhi mingta odam birlashsada partiya tuzmoqchi bo'lsa nimaga biz masalan no o'n mingta dam o mingta emasda manaatlarni ichida ekologiya nechichi o'rinda turadi manfaatlari hmm? ekologi ichida turad, ekologiya nechinchi o'rinda turadi masalan ehtiyojlar ta, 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 talablarn o'rtasidada hozir ancha o'sgan da hozir ancha balandroqda to'qsoninchi yillardan beri yo'q hozir ekologiyadan ko'ra erkinlik masalasi o'syapti chunki erkinlikni biza haliham bitta ham partiya rahbari yoki programmasida ko'rmadim erkinlik tushunishi bizarda bilasizmi erkinlik muammo yo'q ozodlik muammosi bor tushunishadi biz ozod bo'lgan kunimizni ishlaymiz to'qson birinchi yilda to'g'rimi fat kimdan nimadan deb savol beraman ko'pincha nimadan ozod bo'ldik oson ocmalar bo'ldi tam urush burish yo'q nimadan kimdan ozod bo'ldik ozodlikda o'shaning uchun ham jadidlarni gapirganda jadidlar ko'proq ozodlik haqida yozishgani erkinlik haqidami erkinlik yo'q ozodlik ozodlik haqida ko'proq lekin bitta narsa bor hozir ozodlik desak unda jadidlarni qanaqaanaa talqin qilishni boshlaymiz kurashuvchan kurashchan bo'lib qolamiz basmachi deyishadi yo'q yo'q kurashchan sovet davriga davlatga qarshi kurashgan deb o'ylaymiz lekin qarasak ular yigirmanchi yillarda juda moslashishgan sovet sistemasiga unda bular ozodlik haqida ham gaplashishmagan ekan ko'p yozishmagan ekan unda ikkinchisi erkinlikni to'g'rissizishganmi qaysi erkinlik to'g'risida yozishgan qiziq narsa man juda ko'p so'rayman qaysi erkinlik hop aytishadiki anai qimmat to'ylar qilmanglar deb yozishgan to'g'rimi ko'p maqolalari bor jadidlarni ko'p pul ketkazmaylik ta'limga ko'p pul ketkazaylik deydi man joniga tegdi o'qish man ancha yildan beri o'qiyman jadidlarni nasihatdan nasihatgo'y bo'lib qolishgan to'g'risini aytsam boru qa ani qari qar qar boboy roliga o'tib ular bitta narsa kerak kerak yo'q ularni hurmat qilaman man bizani личный mani bobo bo'lmashi mumkin genetik ravishdanda lekin abashinni zo'r gapi bor edida bular baribir marginal guruh bo'lishgan deydi o'zida bilasizmi oyna jurnal bilasizmi nega chiqmay qolgan nega ana obunachi bo'lmagan ko'pi shunaqa bo'lganu yo'q yo'q yo'qaabitasi manga dki ularni ezishgan chorlasha yo'q o'qiydigan odam bo'lmagan obunachi bo'lmay qolgan hatto uni biza задним числом boru задним числом buyuklikka yozib qo'yildi nimaga bu narsani hukumat qilgani yo'q bilasizlarmi bu saksoninchi yillarni oxirida bir guruh intelligensiya bor ziyolilarimiz o'shalar ko'tarishni boshlashdi chunki qanaqadir bitta ularga qahramon kerak ida o'zi man bekorga har doim aytaman bizani hozirgi siyosiy madaniyat va siyosiy tilimiz bor gaplashayotgan orzularimiz ham hatto saksoninchi yil pереstroyka qayta qurishda o'tirib qolganmiz oxirgi qirq yil Hmm. qayta qurishdan chiqib ketolmayapmiz перемен требует bilasanmi qayta qurishni bizada bilasizmi oddiy intervyu berganda qayta qurishi en yorqin namunasi kim bilasizlarmi bizada o'zbekistonda yo alisher qodirov emas bilasizlarmi kim yulduz usmonova bilasanmi nimaga nimaga yulduz usmonova gari таkoy блатной ko'cha ham hamma narsani gapiradi dindahamma hamma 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 savolga javob bor siyosat otioyi yo любой любой man hozir на полном серьез aytyapman hurmat qilaman bu ashulachini man nima demoqchiman haqiqiy perestroychni odam deyman gapirishni ildiz usmonova gapiradi перестройка men bekorga aytayapman qirq yildan beri biz qayta qurishdan chiqib ketolmayapmiz o'shani tilidan bizga haliyam so'z erkinligi muammo bizada haliyam erkinlik muammo g'arbga biza qarashimiz kerakmi sharqqa qarashimiz kerakmi shimolgami janubgami yoki bir vaqtni o'zida saltolar qilishimiz kerakmi hech kim bilmaydi balki salto qilib yana bitta o'ng'alashamiz balki aylanishimiz kerakdi doimo jonga qarash kerak endi kimga qaraymiz qaysi davlatga orientir qilishni ham bilmaymiz gohida bu hammasi perestroyka bor qayta qurish gazetalarni jurnallarni ochib qarayapmanda yaxshi ham internetda bor zанит точhка uzga kiringlarda hamma jurnallar turibdi sakson o'sha to'qsoninchi yillardagi bor hamma jurnallarni hatto mundarajasini qarasam ham xuddi shu bizna bizga qanaqa madaniyat kerak kimlar bilan do'st bo'lishimiz kerak qanaqa jamiyat qurishimiz kerak aanaqada keyin to'qson beshinchi yildan keyin hammani fid qilishdiku to'qson oltinchi yildan keyin karimev bo'ldi yetadi o'zim m hal qilib qo'yaman dedi da bitta guruh keyin to'xtadi yigirma yilga diskussiya to'xtadi keyin ma'naviyat buyuk yuksak ma'n olti yil dars berganman esimdanchiqib ketyapti yuksak yengilmas kuch chiqdi bo'ldi yopildi mavzuda man nima demoqchiman keyin yana hozir yana mavzu ochildi man bekorga emas manga bitta yaxshi do'stim borda eshitib yuradi kuzatib yuradi manga aytdiki sizlarda to'qsoninchi yillarga qaytib qolibsizlar dedi de. siyosiy madaniyat nuqtai nazaridan dedi hamma narsadan nega desam sizlar de, yana o'sha eski mavzularni ko'tarib ko'taryoslar oldinga ketmayapsizlar sizlarda yana boru masala ko'tarilyapti kim bilan bo'lish kim do'st kim do'st emas qaysi manfaatlar qanaqa kiyinish kerak nimani o'ylash kerak to'y qanaqa qilaylik to'y qanaqa qilish kerak o'ttiz yil gapirilmagandan keyin balki vaqtida hal qil yo'q yo' yo'q qarang bitta narsa gapirilgan kimda ziyolilar bikini bikini bir biriga gapirib yurishgan qulog'iga choyxonada o'tirib ma qayetardadir tepada ham gapirishgandir hamma bir biriga gapirib yurgan yo lekin endi bitta narsa borda eng katta fojia ham eng katta komediya ham bir narsa bo'lishi mumkinda gegilda bitta gapi bor edida tarix hech narsani o'rgatmaydi degan mashhur gap bor tarix nega deydi chunki tarix birinchi marta bo'lsa bu fojia bo'ladi ikkinchi marta qaytarilsa komediya bo'ladi sakson beshinchi yildan to'qson beshinchi yilgacha bu fojia edi hozir komediya bo'lyapti lekin u voqealar tragediya ham fojia ham komediya bo'lmasligi uchun nima qilish kerak yangi tilda gapirish kerakda yangi narsaga o'tish kerak demoqchiman yoshlar ham chunki bizni ko'tarayotgan masala yoki gapirayotgan masala siyosatchilar ham hozirgi ommaviy axborot vositalarida ham televizor yoqsa ham kelin qanaqa bo'lishi kerak mana qanaqa kiyinish kerak ma'naviyat nima balo battar borku hamma huh? o'zini tutishi hali ham nasihat borku hammani joyi joniga tegib ketdi demoqchiman yangicha narsani olib chiqish kerak yangi narsani berish kerak misol uchun nima aytaman bu, uh, uh, bu narsalarda yoki gapirishdan to'xtash kerakdir erkinlik odam o'zi hal qilsin erkinlikni biza o'sha bor haqiqiy liberalcha tushunaylik unda har bir inson nasihatni to'xtataylikda bir birimizga hamma o'zi xohlagani qilsinda bir birimizni hukm qilmaylik bir birimizga yomon qaramaylikda erkin erkin jamiyat yaratishga va erkin har bir inson o'zini erkin tutishiga va xohlagan narsasini kiysin shu yuzani ochaylik deyapman erkinlik beraylik deyapman bu ma'naviyatchi bo'lib o'sgan odamlar bilan bunaqa narsa qilish mumkin deb o'ylaysizmi yo'q yo'q endi bitta narsa man tushunib turibman o'ttiz beshdan balandga foydasi yo'q уже oshani aytaman baribir o'sha o'sha odamlar boshqaruv lekin да lekin bitta narsa bor yangi avlod kelyapti ikki ming beshinchi yildan tug'ilgan ular yuksak ma'naviyat yengimas uc o'qishmaganda lekin ular lekin ular tiktok bilan instagramdagi dogmaga asoslangan videolarni ko'rishganda да dogmalarga asoslangan lekin ularnigi yana hali ta'sir qilsa bo'ladi ular mm -hmm. ular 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 ochiq yengillikka ular tushunib turishibdiki по старому eskicha yashab bo'lmaydi и mm -hmm. biza gapirayotgan boru yoki boshqalar gapirayotgan nasihatga ular charchashgan ha to'g'ri uh, eshitmaydi hech kim eshitmaydi biz aql o'rgatsak ham ular tushunishmaydi biz e strtyo da <laughs> biz gapirayotgan narsa даже yigirma bir yigirma to'rt man Ma prikol qilaman o'zimni gohida yoshim o'n yil o'n yosh yosh qilib ko'rsatib gapirib ketaveramanda gohida ishonaverishadi qari ko'rinmayman shuning uchun o'n yosh yosh olib tashlasam o'n yillar bo'laveradi lekin o'shanda startper bo'lib qolishim mumkin <laughs> ularni tilida gapirish uchun ular uchun hozir mana bunaqa falsafiy chuqur narsa chuqur siyosiy narsalar kerak emasda yosh avlodga ularga konkret yechimlar kerak konkret yechim конкретный model поведения -ka. a, -a. lekin biza model pоведения tayyor berolmayapmiz lil xuramov balon battarmi kim bilmadim ular berayotgan bo'lishi mumkin tiktokerlarda lekin maqsad faqat uh, ular bo'lishi kerak emas deyapmanda juda katta anaqaga sanoat darajasida juda ko'p berib ber kerak ular uchun tanlov bo'lishi uchun yuzta odam bo'lsin ikki yuzta bor influencer bo'lsin uch yuzta influencer bo'lsin televizorga eski masalan arzon to'y qilaylik qachon uylanasan bu emas demoqchiman ular o'zi hayotingizni nimasini yo'sinini ham ko'rib turishni xohlayaptida mana bu odam qanaqa yashayapti eki shu gapinga mosmi degan да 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 o'shaning uchun ham yangi narsa berish kerak chunki chunki bizlada g'alati shizofreniya bo'lyapti yoshlar ingliz tilini ko'p o'rganyaptia hozir juda lekin ingliz tilini o'rganishyaptida gaplashyapman men ham ozgina ingliz tilini bilaman albatta gaplashib tursa u даже shekspir ham o'qimagan bo'ladi umuman ingliz klassikasini ham amerika klassikasini ham o'qimagan bo'ladi masalan man uni o'qisin deyotganim yo'q masalan demoqchiman bizda til o'rganiladi bunaqa kulturasi o'rganilmaydi nimagadir o shunaqa to'g'ri aytyapsiz mana grammatikasini o'rganadi qanday to'g'ri gapirishni o'rganadi lekin so'z so'zyodlaydi lekin kulturani o'rganmaydi hech kim anglash yo'qda man bekorga aytmayman san mana shu hozir ingliz tilini bilasan deb borib yashay olmaysan uyerda deyman juda ko'plarga chunki qabul qila qilolmaydida o'sha madaniyatini chunki bilasizmi ingliz tili shunaqaki judayam anaqa til pragmatik til uh, bilasiza ular har bitta hayotda bor narsa olingan til til жivoyda juda til anaqa <im> rus tilidan ko'ra yoki hatto o'zbek tilidan ko'ra juda yam jonli til o'zbek tilini hozirgi eng katta muammosi ma judayam o'xshatmalar metafora tili hayotda yo'q narsa to'qson foiz o'zbek tilida gapirsangiz boru <imple> aniq bitta narsa to'g'risida gapirish qiyin mana hozir ham qiynalyapman o'z ruscha yaxshiroq gapirish ingliz tildan ham tozaroq aniqroq gapirishim mumkin edi hozir o'zbek tilida gapiryapman sal qiynalyapman nimaga chunki o'zbek tilida bitta fikr yetkazib berish uchun hozirgi zamonamiz haqida judayam qiyin nimaga o'shanga mos anaqalar yo'q nima deyddi so'zlar yo'q masalan postmodern holatini gapirishni boshlasam o'zi bu shiza nima deyapti bu deyishadi hoziresh qanaqa postmodern transmodern digital modern balo battar deb gapirishi mumkin bizda hayotimizda kuzatilmaydigan juda ko'p so'z ingliz tili so'z so'z ishlatilmagan so'zlar yo'q y yo'q bizarda hayotimizda yo'q tajribamizda yo'q lug'at boyligi ko'paymaganda lug'at bizada qachon kirib kelishi mumkin juda katta tajriba bo'lsa so'z boyiydi xalq til boyiydi nega o'zbek hal tili hali boyimayapti chunki bizada o'sha innovatsiya katta bo'lishi kerak investitsiyalar katta bo'lishi kerak innovatsiya bo'lishi kerak birinchi gelda ingliz tilida hozir просто так ingliz tilini o'rganib qo'yish bu hech narsani bermaydi mana madaniy anaqa nimaga o'rganyapti chunki english for historian bor inglish for sosiologist bor english for mathematicians ya'ni ingliz tili judayam anaqa bo'linib ketgan to'g'rimi sohalarga bog'lab даже ketgan ixtisoslashgan juda katta ixtisoslashgan bizlada oddiy grammatika o'rganishyapti to be to do bilmadim can iaielt yetti yarim bor да lekin ielts to'qqiz bo'lmaydimi umuman o'n besh bo'lmayimi mn lekin narsani erishmaydi innovatsiya qilaolmaydi demoqchiman yangilik olib kir olmaydi bu oqa o'ziga emas o'zini miyasiga ham yengillik kirmaydi agar uni maxsus adabiyot o'qimasa chunki man juda ko'plarni ko'rganman g'arbda ham bo'lganimdada man universitetga kirsam ham tushib qolsa professor nima to'g'risida gapirayotganini tushunmaydi til tushunishi mumkin so'zlarni ma'nosinida lekin tasavvur paydo bo'lmaydi chunki bilasizlar odam tushunish muammosi nimada so'zni faqat bilish emas so'z orqali tasavvur ham bo'lishi kerak цепочка tuz olmaydida logitik mantii цепочк chiqmaydi o'zbekchaga tarjima qiladi o'zbekchada unaqa topolmaydi unaqa topolmaydi masalan tri desangiz daraxtni bilasiz daraxt deyman tri это daraxt daraxt tasavvurim bor to'g'rimi lekin u yerda posode postmodern holat desa o'zbekcha postmodern holat deydi и что это tasavvur nol buni <laughs> anaqa deydi mantiqda anaqa mohiyati nolga teng narsa o'zbek tilida yo'q bu narsa juda ko'p bo'lgani uchun hozirgi nimaddi zamonaviy ingliz adabiyotida ayniqsa bu tarixda sotsiologiyada ko'p uchraydi chunki ularda jamiyat boshqachaku bizada jamiyat boshqacha umuman shuning uchun ham ular tushunmay qoladi yoki siyosiy adabiyot mana hozir beramanda inglizcha politologiya kitoblarini yoki asarlarni student tushunmayapti chunki chunki u tasavvurga ega emasda so'zini tarjima qilishi mumkin tasavvur qila olmaydi o'shaning uchun eng katta muammo bizada tasavvur rivojlanmaganda shuning uchun ham partiyalarni ham asosiy maqsadi liberal demokratik bo'ladimi oti bilmadimmi maymun ayu birlashmasi bo'ladimi manga farqi yo'q maymun ayu birlashmasi ko'proq ma'no bor liberal demokratik degandan ko'ra chunki tasavvur bor demoqchiman xarakter liberal demokratiya deganda nimaligini bilmaymiz hech kim savol ham bermaydi eshika taqilatib mana men liberal demokratiya partiya vakiliman desam kimsan degan savol kimsan demaydi boshqaqa qaraydi ketavering deydi nimani nima san deydi hozir sotsialistman deb chiqsam ham farqi yo'q hozir mm -hmm. uh, bizada endi feministi bitta feminist boshqacha tushunishyapti да bo'lsa bo'ldi san ateist gey yo'q manaqopola jalab tushunishyapti да да lekin bu bunaqa emas bizada faqatgina bitta ma'no berildi tasavvurga ega bo'ldi chunki o'sha to'g'risida jalab to'g'risida tasavvur bor ekanda hammada to'g'ri to'g'riko'ryapsizmi mana tasavvur bo'lishi kerak o'shaning uchun ham ziyolilarni ham maqsadi tasavvurlarni yaratish demoqchiman bizada endi o'ylaysizki jadidlar shu tasavvurlarni yaratishgan deb o'ylaysizmi yo'qmi yo'q ular ham baribir nasihat bilan qolganda да nasihat bilan mana o'n yettinchi yilda mana bekorga aytmaymanda o'n yettinchi yilda saylov otkazishgan bitta ayol chiqmagan saylovga deymanku hmm. mana hozirgacha saylov deganda bizar ta'sir tasavvur ta yo'qda saylovda qatnashish uh, an'anasi yo'q saylov tajribasi yo'q unaqa unaqa tajriba tajriba deganda o'zini his tuyg'usidan o'tish degani hmm. a his tuyg'udan o'tmasa hmm. unda <mimden> nima foydasi <padesi> bor masalan hozir lekin bitta narsa qilishyaptida parlamentda bilasizmi ayollarni har bitta partiyadan partiyaviylik qiladigan bo'lyaptida tizim majoritar bir narsa quvvata beryaptimi ha ayollarni anaqasini belgilab qo'yapti mana yigirma besh foiz o'ttiz qirq foizimi deylik uchtadan bittasi ayol kishi bo'lsin deb aniqda ya'ni mana bu deylik <laughs> <laughs> uchta odamdan uchta erkak bo'lsa tushudim bita erkni joyiga yaxshi deputat bo'lishi mumkin erkak joyiga siz ayol kishi qo'yishingiz kerak poz yol просто ayol bo'lganligi ha buni pozitiv diskriminatsiya deyapti to'g'rimi mana ham yaqinda uchrashuv bo'lib qoldi shu yerda o'tiruvdik yaqinda parlamentda qirq foizga chiqarishmoqchi deputatlarni ya'ni oltmish foizi erkak qirq foizi ayol buni aytishdiki gender tengligini o'rnatish uchun pozitiv diskriminatsiya ozgina vaqtinchalik kerak deyishyapti lekin unda bizada unda moddiy buzilyaptiku ayol va erkak siyosiy huquqlari tengmi yo'qmi o'sha yeah, o'shanasasal pozitiv diskriminatsiya ketyapti buni hozir vaqtinchalik kerak deyishyapti chunki ularda lekin nima asoslangan bu aytishyaptiki bu adolat prinsipi deputat zo'r gapirdida o'sha familiyasini aytmayman bitta qodiriy familiyasini bilar mana manham mm -hmm. <laughs> bu o'sha nimaderdi uh, bu deydi adolat o'rnatilishi uchun dedi adolatni nima aloqasi bor man bitta narsa aytyapmanki o'zbekcha mana man o'sha yerda o'tiribmanda hazillashib o'tiribman yonimdag chunki deputatni ko'p eshitolmayman besh minutda keyin eshitsam uni ham boshqa narsalar to'g'risida o'ylashni boshlaymanda keyin man o'zim o'ylashni boshladim o'sha yerda o'tirib o'zbekcha adolat nima o'zi bilasizlarmi adolat masalan ingliz tilida jaz biza ruschada справедливость bizada adolat madaniyatimizda adolat nima tushuniladi amir <laughs> temur haykalini tagida yozilgan so'z kuch adolatdadirmi yo'q boshqaio sizdan katta odam gapirgan gap yo yo'q yo'q oh, yeah, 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 mm. unaqa ham emas mm. unaqa emas ekan ah, man qiziq bilaman m versiyam sizlarga yoqadimi yo'qmi bilmadimki bitta narsa borda qo'shningiz o'g'rida yaxshi korrupsioner bilib turibsiz korrupsioner ko'rishib turasizlar ba'a choyxonada mehmonlarga ham chaqirishi mumkin zo'r lekin aniq bilasizki u korrupsioner boyib ketyapti korrupsioner lekin hech qachon siz telefon qilib yoki korrupsiya bor korrupsiya br проти telefon qilib manda qo'shnim korrupsioner demaysizva lekin bir kun kelib moskva shou keladi olib ketishyopti uni qamashyatti o'tir ana adolat deysiz o'sha umid qilish adolati yo'q umid emas jazosiga yo'q kismasma deysiz bu adolat biz uchun ochuv ya'ni o'zidan o'zi adolat amalga oshiriladi deb tushunadi aholi o'ziz qilmaysizuni mani aloqam yo'q adolat o'zi ishlayveradi agar bo'lsa ishlayveradi yo'q adolat shunaqa narsaki buyuk ollohga tegishli deyiladi adolat baribir qaror topadi deymiz man harakat qilaman yo'q foydasi yo'q lekin televizorda kimdir olib ketishdi xursand bo'lamiz leki internetdan olib ketishibdi xursand bo'lamiz adolat qaror topibdi deymiz mani aloqam -hmm. yo'q uni qaror topishiga lekin germaniyada g'arbda aloqa topishiga bor inson baribir telefon qilishadi qo'shni aytadi korrupsioner yashayapti qo'shni deydi birnarsa deydi ya'ni u yerda kimdir yordam beradi adolatga yordam beradi o'zbek psixologiyasi mentalitetida adolat o'zidan o'zi qaror topadi o'shan uchun harakat ham qilish shart emas <coughs> bir kun jazosini oladi bu, bu ham bir kun jazosini oladi deymiz chunki allohda deymizda adolat narsa ndi o'sha savodsizlikni bir oqibati yo'q yo'q bu savodsizlik emas bu yillar davomidagi bo'lgan siyosiy madaniyatimiz o'zi buni savodsizlik deyish kerak emas deb o'ylayman balki bunga biza sal yangicharoq anaqa qilishimiz kerak mohiyatini bori mazmunini o'zgartirishimiz kerak chunki muni biza bir kun savodsiz desak foydasi yo'q u nimaga <laughs> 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 tushib oladida devorga tushib oladi devor emas bu ishlayaptiku deydi mana ko'ryapsizku deydi adolat qaror topdiku baribir deydi o'zidan o'zi qaror topilaveradi deydi adolat bizaga oid narsa emas demoqchida shuning uchun bizada siyosiy -sí madaniyat shunig uchun rivojlanmaydi adolat tushunchasi ham yo'q erkinlik tushunchasi ham yo'q erkin bo'lish -ma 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 degandi ma'nosizlik tushuniladi mana hozir juda ko'pchilik aytadidar mana bizani yoshlik paytimiz deydi sovet paytida deydi yoshlar masalan bemalol o'tirib kinoteatrga borganmiz deydi masalan madaniyat uyi bo'lgan o'sha yerga borib o'ynashgan boshqa qilishgan deydi o'zbekistonda hozir unaqa narsa yo'qda hech kim bir mahalla bo'lib bir joyga boradigan to'ydan boshqa ko'pkariga boradi hozir ayollar bormaydi unaqa borib o'tiradigan narsa yo'qda mana erkinlik hozir erkinmiz mustaqilmiz deymizku erkinlik hozir yoshlarni erkinligi sovet paytidan ko'ra sal u'g'iyganroq emasmi nima deb albatta masalan anu sevishganlar filmi bor edi o'ynagan rustam o'ynaganedilarmi sadiyev rusam sadiyev rus sau Va albatta endi uyerda har xil millat ko'rsatilgan o'zbek yigiti rustam aka o'ynaganlar ancha mana so'rayman tadqiqotlar bor bu davr bo'yicha ertalabgacha bemorlarni bemalola yurishardi ko'chalardaha bitiruv kechalari ertalabgacha bo'lgan Uh, ancha erkin bo'lgan albatta albattaaniqsa oltmish uh, yetmish saksoninchi yildar ancha yaxshi edi erkin edi aynan yoshlar biz hozir mana biz, yosh, biz göre, çiki, aral, işken, çoçli, e yosh deb o'zimizi aytamiza biz tasavvur qilgan erkinlikdan ko'ra ularni erkinlik haqidagi chegaralari kattaroq bo'lgan degan qarash borda menda ha chunki bemalol kyshla kiyishgan uzun chochlar modaga такой ancha ochiq bo'lishgan albatta bu imperiya bo'lganda sovet imperiyasi o'shaning uchun ham ancha erkinlik bo'lgan yoshlarga demoqchiman hozir albatta juda biiq hozirgi yoshlarga man har doim aytaman har bitta podkastda achinaman deb juda yam cheklangan bosib qo'yilgan tashqi ko'rinishdan tortib fikr bildirishigacha hamma narsada chegara juda ham katta mana hozir mana siyosat haqida gapiryapmizku aqling yetmagan narsaga aralashma deb shunday shundi yozadi kimdir albatta yozadida albatta cheki yoshlarni aqli yetmasligini qanday o'lchaganini bilmaymanda men lekin tushunmayman masalan даже men unga qaraganda meni oliy ma'lumotim bor uni haqida siyosat haqida men ko'proq ham o'qigan bo'lishim mumkin lekin yoshim kichkinaligi uchun bunga aralashmasligim kerak aqlim yetmaydi qandaydir qanday o'lchov tushunmayman yoshlarni aqli qayergacha yetib yetishmasligini kim belgilaydi biza bosib turilishini aygand asosi bo'lishi kerak nima bu ma'naviyatmi dogumami birorta nimagadir asoslanishi kerakku bu endi bitta narsa tushuniladida nimaga yosh <laughs> bilan belgilangan bizada siyosat tushunish tushunmasligini chunki siyosat bizada platon bo'yicha donishmandlik tushuniladid donolik bilan boshqaruv qo'lma qo'l yuradi deb tushunamiz donolik qarilar y donolik bo'lsa faqat qariyalarda bor yoshlar bo'lsa xato qiladi faqat deb hmm. tushuniladi lekin bizada o'zbek xalqi bor aql boshyoshd boshda deydimiда maqol bor shunaqa man ma ma nima demoqchimanki bu narsa siya, umuman siyosat haqida gapirish bizni madaniyatda shakllanmagan choyxonaga chiqsangiz u haqida gaplashmaysan yo'q yo'q bizada faqatgina yo' siyosat deganda o'zini bizada tushunmaymiz bizada nima gapiriladi bizada asosan iqtisodiy resurslarni qanaqa talashayotgani yoki anaqa nima deydi rasпределение nima deydi derdi tushunishadi lekin siyosat deyilganda bu iqtisodiy taqsimlash emasku jamiyatdagi birinchi galda siyosat bu символикий resurs deydi ya'ni ramziy resurs ramziy resurslarni taqsimoti tushuniladi endi hozir aкадемический professoрский gaplar gapiribman bizada aholi hamma faqat shuni tushunishadi kim hokimiyatga detsa uni olib olishdi buni olishdi uni olishdi iqtisodiy resurslarni kim kimga o'tga qo'lga o'tdi faqat shu gapu internetda ham hamma yig'ilish ko'chada anav borku oxirgi ko'chadagi taksist ham biladi kimga kim narsa o'tganini kuch pulda deb qaraladida bizda hamma shunaqa qilaydi да lekin bitta narsa tushunish bu o'rta asrlarni taassuroti feodalizm man o'ylab qarang mana yaqinda yana o'qiyapman man studentlarimga tarixlarim borda boshqa studentlar boburnomaniqaosha shaybonixon keldi hirotni olgandan keyin hammaga majburladi yana o'zini n ma boru qolish uchun yana anaqa boj to'lashga majbur qolmoqchi qomoqchin shuncha pul berasan degan bilasizmi hammadan pora olib chiqqan shayboniyxon hirotda o'tirib dda qolishligi uchun normal holat deb tushunyapti boburnoma bobur bu narsani endi bizada bor bizada haliyam o'n beshinchi o'n oltinchi asr psixologiyasi должносda qolish uchun bergan bo'lsa normal holat u davr uchun ham hozir uchun ham normal holatga aylanib hirotda shunaqa qilishgan ochib bosin boburnomada yozilgan bu narsa ochuvdan ochuvcha vosifida ham yozgan xuddi shu narsa hadyalar orqali hadya ham yozilmagan u yerda unaqa preskurn qilib qo'ygan qolasam shuncha pul berasan deydi hatto deydi shoirlar to'adi deydi komilani binoga berib qo'ydi hamma shoir ham saroyda qolish uchun deydi yig'gan terganini olib kelib bergan hammasi deydi bittasi bikitib qo'yavi deydi ushlab turishdi uch kun qamoda deydi borib birkitgan olib keldi deydi bittasini deydi yarim oyligini o'zini uyiga tashib oladi birinchi как раз hozirgi kunga ham tushadida ba'zi birovlar pul to'layaptiyu u yerda hamma shaybonixon turadida hamma doлжносtda qolaman desa qozidan tortib saroy shoiri ham pul olib kelib beradi olib kelishadi berishadi bizada nima demoqchiman siyosat deyilganda o'zini o'rnida qolish uchun doljnostda qolish uchun iqtisodiy resurslarni taqsimoti deb tushunishyapti lekin g'arbda ham umuman jahonda siyosat deyilganda bu ramziy madaniy resurslarni taqsimoti tushuniladi lekin bizada undan ham battar ish qilinyapti gohida bizada nima qilinyapti birinchi iqtisodiy taqsimot qilin bo'lindi tan olamiz ikkinchisi nima qilinadi madaniy ham taqsimotda ham ramziy taqsimotni ham monopoliya qilishyapti lekin siyosat ramziy va madaniy resurslarni monopoliyasi emas unda siyosat bo'lmaydi <coughs> tushunyapsizlarmi kurash bo'lishi kerak har doim madaniyat uchun madaniy uzur <coughs> <coughs> nimaga <coughs> unaqa deyapman hozir oddiy oddiy so'zni tushuntiraman hozir akademik gapirdim endi oddiy tushuntiraman masalan televizorda jadidlar haqida bittasi maqtab gapiradi tushunmayman nima to'g'rsida gapiradi hozir yoqsak maqtaydi ota bobolarimiz o'nta standartniy gap bora shalo да ikkinchisi nima demoqchiman ikkinchisi avlo bo'lmag'ur deyish kerak ochiq diskussiya bo'lishi kerak munozara boru ramziy ramzlar va madaniyat ə, madaniyat resurslari gapirayotgan bor hamma mavzular ochiq bo'lishi kerak munozara uchun ana o'sha narsa siyosat amerikada <laughs> mana amerika gapingiz yo'qmi amerika qo'shma shtatlarida hech qachon mol mulkni boshqatdan taqsimot qilaylik deb chaqirishmaydi sotsializmda ayblab yuborishadi sizni to'g'rimi shunday <laughs> lekin bekorga chiqmadi b mangahadi black lives matter Bala better matter million xil chiqib keldi u yerda chiqib ketdi istagan madaniy mavzu bo'yicha anaqa munozara bahs qilish mumkin deydi chiqoloqni haykali ham olib tashlashdi nechta haykalni to'g'rimi tarix bo'yicha ham kurashib ketyapti iqtisodiy taqsimlash to'g'risida gap ketmaydi istagan bir narsani tushunish kerakd bizani siyosatchilar ham partiyalar ham va mafkurachilarimiz ham agar bo'lsa monopoliya qolishi kerak emas demoqchiman bizada jadid monopoliya yana kim monopoliya tarix monopoliya sotsiologiya monopoliya psixologiya monopoliya hamma narsa monopoliya bitta traktovka bor bitta traktovka bor shu ov kim chiqsa jinni deyishadi baxtiga mumkin mayli shunaqa kiyinib chiqqaniga mumkin alternativ versiyaga <coughs> <de, de, coughs> alternativ yopiq eng yomoni lekin man o'shanga ma, bekorga emas bir yildan beri bitta narsaga chaqiryapman biza iqtisodiy resurslarni taqsimotiga chaqirayotganim yo'q sotsializm sotsialist bo'lardim agar man boshqa narsaga chaqiryapman madaniy resurslarni ochuv deb e'lon qilish kerak hammani haqqi bor haqiqatni bilishga hammani biz konstitutsiya ha ko'rsatilganku to'g'rimi axborot olishga va bemalol talqin qilishga haqqi bor televizor yoqsam ham hamma yoqda bir xil narsa kerak emasda monopoliya qilib olishgan kimdan noto'g'ri gapssa toshlatib tashlaylikmas demoqchiman yo'q bizda faqat televizorda ko'rsatilgan narsa faqat absolyut haqiqatda mana man manga istagan odam manga nimalar yozishmayapti man javobhm bermayapi tanqidni man juda tekis qabul qilaman nega aytamanki uni haqqi bor gapiraversin deyman uni fikri man o'zimn fikrimni gapirib bo'ldim chiqib qayertadir ohi bo'lmasa bechora kommentariy yozyapti o'shanga ham xursandmanman o'zini qaysidir chunki agar yo'q man faqat haqman desam bor unda man madaniy monopoliya man olgan bo'laman sh'shaing uchun man xursand bo'ldim abror aka chiqib gapirgan man ham xursandbo'l bizda masalanda sizni tarafdoringiz bo'lsa deylik olimlar tomoni bo'lsa masalan sizga e'tiroz bildirishsa mana ular sizni fikr bildirish erkinligingiz uni ham fikr bildirish albatta albatta bemalol ikkita boya aytdimku yoshlar bilmaydi degannaai aytadi lekin bu tomon ham borku bu olim aytyapti sen balon bilasanmi deb aytadida masalan nima qilib gapirasan og'zigni o'chirsangchi deydi mana fikr bildirish erkinligini bir birinikini hech kim hurmat qilmaydi ikki tomon ham ikki tomon ham uch tomon ham to'rt tomon ham xullas o'zi oldinlari bitta jimjitlik sulhi bor edi endi hozir buzishni boshlagalarg qarshi hiqishni boshlayapti jim o'tirudik yaxshig nima qilasan a olimlarni muammosi shundaki bizada o'zbekistonda haqiqiy olim juda kamda va juda ko'p olimlar ангажированный ya'ni siyosat tomonda shuo bod o'shanin uchun ham ular aytishadiki kim nonidan kimosha non bergan odamni qo'lini tishlamagan deganda olimlar har doim neytral bo'lishi kerak buning uchun endi kim uni moliyalashtirishi kerak yo'q moliyalashtirish kerak bitta narsa bor man ham davlat ishida ishlaymanda man ham davlat tomonidan mani ham anaqa qilishyapti финансировать qilishyapti eng qizig'i man ham davlatga ishlayman da davlat universitetlarida ham ishlayman davlat strukturasida ishlayman uh -huh. lekin bu degan narsaki olim bitta narsani unutishi kerak emas olim bir vaqtni qana o'zida qanaqadir anaqani bilishi kerak balansni bilishi kerak faqatgina davlat manfaatini emas bitta narsani tushunish kerak men har doim gapiraman davlat va hukumat degan narsani farqlash kerak davlat эtо biz har bir inson davlat <laughs> deganda <laughs> bitta narsani <harbar> <gasps> yo'q yo yo'q hukumat tushunamiz bizda hukumat tushunilyapti есть yes, бор government bor hukumat bor hukumatlar almashaveradi davlat qoladi o'zbekiston respublikasi state qoladi state qoladi a state это мы bu biz har bir fuqaro bu davlat strukturasi elementi a bizada psixologiyada bizada psixologiyada davlat это что то bizaga qarama qarshi bizdan bizani bosib turuvchi narsa deb tushunilyapti hukumatdagilar a, a, davlat biza biz deyishyapti ledovik o'n to'rtinchiga o'xshab endi aytmoqchi edim shuni the state is me deganku manma davlatman государствоdegan fransuzchasi unaqa emas demoqchiman biz aytishimiz kerak наобороt aytishimiz kerak davlat bu biz mana bu yangi partiya partiyaga asos osak bo'lar ekan bundan keyin keyin o shuni tushunishmayapti anglashmayapti bu o'ylan xalqaro munosabatda o'qiyotgan politologiya yo'nalishida o'qiyotgan studentlar shuni tushunishmayapti demoqchiman o'sha davlatni hukumati de state government juda katta difference juda katta farqi bor bu mana bilasizlar tarixda kitobda o'qiysizlar hukumatlar bir ikki oyd lmashiveradi yigirma yttita hukumat balashidiki yild deydi nechta hukumat bilan frantiada belgidamiyat bergan o'lsa ikki yil oldin o'n <imitation> to'rt oy hukumat ham bo'lmadi davlat turdiku belgiya britaniyada oxirgi yil ha saylash olmaydi bo'laveradi shuni tushunish kerak hukumat lekin bizada tepada mana partiyada ham tepada hukumat o'ylashadiki aahol tushunaversin hukumat davlat etоm tushunaversin deydi biza shuni narsani anaqa qilishimiz kerak ahamiyat bering konstitutsiyasi aqshni konstitutsiyasasi мы народ америки deb boshlanadi to'g'rimi <imitation> <imitation> yo'q bizada lekin davlatda ozgina ulushi bo'lgan qanaqadir tashkilotlar ham davlat tashkilotimiz deadida yo'q bitta narsani tushunish kerak mana qarang bu sovet davlatiga anaqasida ta'sir sovet davlatchiligini sovet davlatchiligida o'zi mundaq qarasangiz o'ttiz olti bir ming to'qqiz yuz o'ttiz oltinchi yil stalin konstitutsiyasi bilasizmi dunyoda hozirgi kungacha bunchalik rivojlangan yaxshi konstitutsiya yo'q bilasizmi lekin ishlamagan hech qachon stalin konstitutsiyasi eng zo'r konstitutsiya bilasizmi kulgili holat lekin hech qachon amalga oshmagan bu konstitutsiya keyin ideal lekin ishlamagan ideallik uchun ishlamaganda u yerda qarang kommunizm ham shuning uchun ishlagai yo'q bitta narsa kommunizm kommunim ishladi ishlaydi ishlaydi bitta narsa sovet davlatiman sizlaga savol bitta politolog yurist ham bor ekanku sovet davlatida o'zi umuman hokimiyatni kim amalga oshirardi shu oddiy ishchilar oldi chiqib kelishardi uyerda yozilganda sho'rolar sovetlar amalga oshirgan u yerda partiya bu umuman konstitutsiyada belgilanmagan yetmish yettinchi yilda kirgizilgan partiya boshqaruvchi deb ungacha faqat sovetlar sel sovetdan boshlab qishloq ha selsovetlar qishloqdan boshlab верховный совет sssrgacha bu самый boru sovet sistemasi bunday no qarasak urididik nuqtai nazardan eng chiroyli eng siyosiy barkamol sistema va eng demokratik sistema o'zi qobiliyatlarga asoslangan jamiyat nimadirdamritoham meritokratiya ham ko'pchilikni bor nima dedi fikrini inobatga olgan selsovetdan boshlab ver sovetgacha lekin u shaxsiy ambitsiyalarni inobatga olmaganda odamlarni yo' shaxsy xos bo'lgan yoq shaxsiy ambitsyani ham inobatga olgan meritokratiya shuda Mirtakrati, sen qancha yaxshi ishlasang o'sha o'shanga işte o'zingga mos ish bruyerda ham xuddi shu bor edida u lekin faqat qog'ozda emasmi bu qog'ozda olib ketdi nimaga bu yerda muammo nimada bo'lgan anai aнекoicный slucaylar bo'lganda o'ylab ko'ring bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yil buxoroni olishyaptida keyin tez uh, sovet sistemasini qo'llash kerak deyapti yig'ishyatti bitta qishloq kelishyapti deydi de, hujjatlar bor sovet qilamiz yig'ilib bu yerda star anaqa sel sovet boshlig'ini tayinlaymiz deydi qishloqni sho'rosini boshlig'ini aytishyaptiki hamma qo'rqyaptida tushunishmayapti saylov o'tkazish kerak qo'l ko'tarish kerak yig'ishyapti ql qo'l ko'tarsa qo'l ko'taradi hamma и eski qolgan bor elitani eski odam yana o'sha oqsoqol yana tayinlashyapti ilida almashmayapti ya'ni qanaqadir uh, tashqi taraf o'zgarayaptiki ko'rinishdi no, endi oaendi qarang sovet davlatiga oson bo'lmagan os hozir hamma manga tosh otib tashlashadi hamma buyuk tarshilarimiz hmm. lekin bitta narsani tushunish kerak buyuk tarshilarimiz bizni ko'rmaydi man nima <laughs> demoqchiman ma o'ylan bittasi bittasi kelyaptida yerda tez hukumat uh, tuzishimiz kerak deydi sovet tuzishimiz kerak deydi bu yerda o'tirishadida kim bizada oqsoqol elita bor edi o'sha elitani aytishyaptiki elita chiqyaptida man deydi sovet hukumatiga xizmat qilaman deydi bo'ldi sanmi san bo'ldi ovoz beringlar hujjat qilinyapti ovoz beriai qo'l ko'taryapti hammasi bo'ldi даже shunaqa vaziyat bo'lgan ekanki kulgili narsa amalolimxon qochib ketganda rosa iltimos qilishyapti deydi surxondaryoga borganimizda deydi o'sha o'shaxd sharqiy buxoro bo'lganku rus armiyasi qizil armiya kiryaptida bitta komissar yozyapti nimadirdi жалоба yozyapti moskvaga aytyapti mandan deydi yerli xalq kelib deydi hc alim, amir alimxonni o'g'lini yana qaytadan amir qilib ta tayinlanglar deb rosa lenindan so'rashmoqchi deydi mandan iltimos qilib yotishibdi deydi chunki ular tushunishmaydida biza sizlarga deydi ishchilar dehqonlar endi sizlar hokimiyatni amalga oshirasizlar deyaptida silarsovetlar orqali har bitta yechim boru o'sha yerdagi muammolar endi yerli tub yerli muammolar ovoz berib yechim hal qilaverasizlar degan shu sistema o'zi soveтский sistema shunaqa bo'lgan qishloq yechiladi o'zini muammosini yechadi tepaga berish kerak keyin rais sovet rayonda yechiladi rayondan keyin shaharga chiqadi keyin respublikaga chiqadi u ham bo'lmasa keyin tea moskvagacha boradi shu sistema ierarxiya ishlaydi u yerda nima bo'lgan o'tirishibdida keyin u bilishmayapti eski eski elita qolib ketyapti elita almashmayapti tizim o'sha o'shaqtizlar ular qatdan tushunsin amirlik bo'lganda qanaqadir ruslik kelyaptida yangicha yevropeyskiy bor bolshevисски sistemani qo'yishmoqchi e yangi demokratiya qilishmoqchi qayerdan tushunsin aholi hozirgacha saylov degan narsani tushuntira olmayapmiz yuz yildan beri jadidlar ham narsani tushuntirishga harakat qilmaganmi o'zi jadidlar ham shunday harakat qilgan tushunishga jadidlar bekorga o'tizinchi yillda krera qilishmagan ag'onini elchi qilib yuborishgan ag'onistonga sida kinoyamolini chunki u paytda jadidlardan boshqa unaqa nima deydi ta'lim olgan yaxshi albatta jadidlar ruschani bilishgan gazetalar o'qishgan ular hmm. tez yetib kelgan nima ish qilish mumkin ular o'zi mushtimlarga maslasa solgan abdulla qodriylar yigirma uchinchi yil mana yuz yil nishonlandi bu yil mushtum jurnalini ham ular tushunishgan shu ishni qilish kerak edi propaganda qilgan именно ha agitatsiya ham qilishgan shu sistema ishlashi uchun o'sha xalqchil sistema chunki bitta qiziq bo'lgan bolsheviklarda ikki xil demokratiya bor edi bolsheviklarda ya'ni sotsialistik demokratiya bor va burjua demokratiyasi bor burjuai demokratiya xalqni aldashadi deydi ular ovoz beryapti deb deydi lekin boylar hokimiyatda qolaveradi deyishardi men juda ko'p kitoblr o'qigananda yigirmanchi o'ttizinci yillar haqiqiy sotsial demokratiya sotsialistik demokratiya deydi bu deydi xalqni o'zi tayonlab o'zini ichidan eng mehnatkashini chiqarib o'shani tayyorlayapti deydi a bu yoqda yana boy taynlab qo'yishgan albatta u yerda секретный uh, atchetlar bor hammasi eski boylarni eski elitani boru familiyalarni qarang qoriyevlar bekovlar eski eski familiyalar jadidlarga qarasangiz ham haj safari qilgan ha hammasi ular ham boy bo'lgan elita fayzulla xo'jayev o'zi ham buxoro otasi uchinchi odam milliarder buxoro amirligida uchinchi odam buxoroda hammasi kambag'al emas moskvada qanaqa qilib unda xususiy repetitorlar unga olti yil o'rgatish ibrat deydi bosmaxona qiladi bosma asbobini olib kelgan uskunasini olib kelgan deydida man aytaman o'zbekistonda unaqa narsa bo'lmagan i qaysi pulga sotib olib kelgan uni olib kelish boy bo'lgan ubaydulla xo'jayev tolstoyga xat yozgan odammidi chunki saratovda yuridikada o'qigan yo'q qatag'onni unda вот asosi ular natsionalizmda ayblanganmidi asosi asosida millatchilikda ham ayblangan va yana bitta narsa oxirigacha man har doim aytyapman bor do'stlarimiz bor shu sohada ishlaydigan man aytaman nega sizlar oxirigacha olib chiqmayapsizlar hujjatlarni ularni ustidan kim yozganini ham qo'ldan olib chiqinglar chiqinglard juda qiziq mana avlodlari borda hozir birga o'tirib даже qo'shni o'tiribdi deydi qo'shni kabinetlarda ham o'tirishibdi deydi avlodlari hozir bir birisularaob bermaydiku nimaga nima qilibd yo'q javob berar ekanda ha yo'g'e yo man bilaman bir nechta familiyalarni konkret kim qo'llab qo'yganini ham <hü> kim anaqa berganini ham danos yozib ustidan yozganlarni ham bor e, e, endi lekin uni yaqindanecchi sakson yildan oshibdimio'ttiz yetti o'ttiz to'qqiz bo'lsa olib chiqish kerak lekin endi undan ko'ra oson eng zo'r nima sovet sistemasigi to'nkab qo'yish zo'rku eng qiziqi stalin deyishadi aytamiz stalin bilasan eng qizig'i stalin bir marta o'zbekistonga kelmagan bilasizmi una kelmagan unaqa davlat borligini bilmagan yo'q o'zbekiston borligini bilgan kirib отчетla o'qib turishgan hisobotni o'qisa orqasini o'girib turar ekan o'quv o'qib chiqib ketavar ekan esingiazda bo'lsa shunaqa anaqalar bor hujjatlarda bor hozir kras deydi stalin o'tiribdi o'qi savol bermasa chiqib ketaverasiz deydi bo'ldi unga aytilgan haqiqatni bilganda u unga aytilgan yo'q yo'q yaxshi anaqani bilgan ichki razvedka bo'lgan kgb yo liniyalari ko'p stalinni liniyalari ko'p bo'lgan пrosta stalin o'zbekistonga birinchi kelgan sovet rahbari xrushev bo'lgan ellik beshinchi yil hatto anekdoi slучаy bo'lgan birinchi hindistondan qaytayotganda dushanbega tushganda keyin dushanbedan toshkentga kelgan toshkentga kelganda esdan chiqib qolganda toshkentdan kelganda это tojiklar bilan o'zbeklarni farq qolmay qolgan bitta tizzaga borganmidi yo' yo'q u siz anaqani brejnevni atyapsizyo' brejnevn yapsiz brejnevyo xrushev ellik beshinchi yil birinchi marta kelgan keyin u kelmagan ham keyin brejnev har yili keladi rashid u payt stalin kelmagan ham demoqchiman ya'ni nima ichki bizada bitta narsani tan olgisi yo'q haligacha jadid masalasida bor o'sha repressiya qatag'on masalasida hamma bir birining ustidan yozgan shu o'zimiznikilar so o'zimizanikilar hechkimqarang man bulan otaman deb yugurib kelmaganman mani anakdot fazilaxo'jayev to'g'risida yozganimda hamma aytdiki nimaga bekor yozyibsan dedi qahramon rajabov masalan manga katta tarixchi borda buxorolik bekor yozding dedi menga buxoro bekor yozding man aytyapman nimaga chunki bilasizmi bir biriga akal krovga qarshi yozganda akul ikromo bunga qarshi yozgan ikkalasi bor Moskvada o'tiribdi metropolda u kutib o'tiribdi stalinga kirishni ikkalasi ham stalin qabul qilmagan ikkalasini olib tashlashdi bir birini ustidan yozib o'tiribdida bular yo buni tan olish kerak man hozir familiya hamma familiyanib o'tirmayman bir birini ustidan hamma yozganku yozmaganda qanaqa aybdor bo'lmaydiku to'g'ri plan bajarilgan bo'lgan выshinский qo'ygan troykalar bo'lgan endi undan ham qiziq narsa birxilja jadidlar troyka troyka degan narsa bilasizlari sudsiz uchta odam tayinlanganda istagan odamni otib tashlavergan fitrat bilasizlai bitta тройkada bo'lgan nechta odamni buxoroda bo'lganda nechta ruhaniyl otish bo'yicha qo'llar qo'yib qo'yilgan bu to'g'risida biz yoki xudosizlar jurnalida maqolalari bor gapirmayapmizu yoki nega man xudoga ishonmayman xudosizman degan mashhur maqolasi bor o'ttiz to'rtinchi yil fitratni bunaqa narsasi borligini man sizdan eshityapman men nega man atman degan maqolasi bor mashhur и uni u yozganligi fakt nimaga bu hech kim bikkitiayotgani yo'q bu ma'lum mashhur faktlarni aytyapman o'zbekistonda bir ming to'qqiz yuz yigirma sakkizinchi yildan boshlab xudosizlar degan jurnal chiqishni boshlagan o'sha yerdagi yozadigan maqolalarni anaqalarni qaranglar Amerika, amerikada amerikadan qayerdadir shu dissertatsiya yoqlandida o'rganildi mana shu jurnal o'zbekiston hozir o'rganilyaptimi bizada yo'q ochib qaranglar bizada o'rganilmayapti yo bittasi yozdi andijonda man ko'rdim ozgina lekin yoqmadi manga dissertatsiyasi lekin anav ingliz tilida yozilgani o'rganilgan nechi yil faoliyat ko'rsatgan keyin qirq sakkizgachami qirq oltida keyin qirq uchinchi yildan keyin stalin aytganku diniy erkinlik e'lon qilingan qirq uchinchi yilda qirq sakkizinchi yilgacha yurgan lekin bizda anaqa uni o'rniga anaqa bo'lgan oltmish <imitip> beshinchi yildan boshlab oltmishinchi yillarda xrusho yana boshlaganku dinga qarshi kurashishni sovet davrida chunki nimaga <imitip> bo'lgan komediya bo'lgan oltmishinchi yilda majlis bo'lganda bu majlis bo'lgan xrusho и shunaqa axborot kelganki o'zbekistonda deydi почти hamma kommunist machidga chiqayotgan ekan deydi kommunist nimai ha macjidga chiqayotgan ekan imos qotti deydi hammasi deydi masjidda yuribdi deydi ularga keladiyu kgbni anaqa sotkalar keladiku yopiq keyin majlis qiladi rosa baqiradi keyin rashidov ham rosa baqiradi hammaga baqirishadi keyin aytadiki islom u'zbekистанa kes deydida bir yilda bo'ldi kim chiqsa bo'shatamiz ishdan deydi tozalash чистка boshlanadi keyin o'rganiladi <laughs> bu narsa i oltmishinchi yillarda kino olingan mirzo ulug'bek haqida ulug'bek yulduzi boru o'shaning uchun olingan ulug'bekni ahamiyat berganmiz ateist deb ko'rsatishgan o'sha kinoda ataylabda i oltmishich ilm odam ilm odami bahslashishadi dindorlar <laughs> bilan juda <laughs> qiziq kino tarixdan uzoq lekin просто как bu o'sha zakaz bo'yicha qilinganda sal ham bosib olinglar tendensiya qiziq tendensiya siyosatchilar dindor bo'lish kerak emas o'rganib qo'yinglar sovet kinolarida ko'p bilinib turadi bu narsa o'zi yo'q bu bekorga olinmagan bu kino ham tushunyapsizmi chunki propaganda bitta propaganda emas model san kommunist yo'q qarang taklif yo'q majburiyat majburiyat o san kommunistsan kommunist bo'l oxirigacha kommunistni dini bo'lishi kerak emas borku yozilgan kommunist qanaqa dindor bo'lishi mumkin bizda hamma kommunistnima bo'lb yuribdi uyerda macjidga chiqib yuribdi deydi o'qisangiz bor hayron qolasiz просто отчетni hisobotlarni sh uchu sovet davrida ezishgan qiynashgan machidlarga chiqarishga ruxsat berib yo'q unaqa bo'lmagan kommunist bo'lsa chiqishi sal muammo bo'lgan partiya a'zosi bo'lsa partiya azosi oddiy odamlarga hech qanaqa zapret yo'q mana bu a ishiga ishlab turib qilsang agar ha endi insof ham bo'lishi edi kommunist bo'lgandan keyin mana shuhrat abbos otamdan qolgan bir kinosida bor va shunaqa yomon ko'raman shu kinoni man maqola ham yozdim shu to'g'risida o'sha kinoda bitta joyi borda mana bu dehqon brigadir bo'ladiyu brigadir yaxshi ishlagani uchun ko'tarmoqchi bo'ladi partiyadan odamlar kelgan bo'ladi ha mana xudo xohlasa ishlarimiz yaxshi bo'lib ketadi desa xudo xohlasa emas partiya xohlasa deb saydar yetib o'ynaganmidi ha shunaqa deb aytadi deyda man o'shanda tushuncha bo'lgan чтобы partiya tomonidan din taqiqlangan degan narsani tushunganman man bu bitta kino emas bir nechta kinoda bor masalan esimga kelgani shu bo'ldi hozir <laughs> siz teskarisini aytasiz lekin yo bitta narsani nazarga olish kerak to'qson sakkizinchi yil olinganda bu kinokio oldindan yo oldindan belgilanganki kurash kurashkanda deb model shunaqa buyruq bo'lgan tepadan shunaqa kino olasan deb oldindan lekin bitta narsani bilish kerak agar san kommunist bo'lsang albatta masjidga chiqishing kerak emasda partiya a'zosi bo'lsa partiya a'zosi o'zing oldindan e bilib turibsanku qaysi partiyaga azo bo'lainni prinsiplariga amal qil demoqchi yo' bu degani shunaqa ko'ratshyaptiki kommuniik prinsip prinsiplarga amal qilish kerak yeah. eh? odam okay. hech bo'lmasa baxtiyor aka lekin ke... e ikk yo'q endi o'ylangda siz hujjat borda qo'lingizda ateist kommunist jamiyat anaqalariga qarshi kurashaman yaxshi bo'lishigada bir vaqtni o'zida ham siz musulmonsiz yoki u hujjatga qo'l qo'yman unda bo'lmai partiyadan majburlashmaganku lekin hamma nima derda ligotadan foydalanishganku kommunist bo'lsa qamash mumkin emas bo'lgan bilasizmi shuni kommunist militsiya olib ketib qamab qo'ya olmagan bilasizmi kommunistni kommunistni ligolari ko'p bo'lgan juda lekin baxtiyor aka a jaitlarasiga qaytayotgan paytda masalan yig'loqlik dedizku o'ylab ko'rsa repressiyalar har bitta davlatni ajralmas elementida ya'ni u nima deydi qobiliyati mavjud zo'ravonlikka bo'lgan huquqi ya'ni masalan masalan aslida qoloq bo'lib qolish itilodiy jihatdan zaif bo'lish markazlashmagan bo'lish sizni mahkum qiladiki kimdir kil sizni bosib olishg har qanaqa holatda ya'ni u yoqda nima deydi sovetlar kelib biz yoki rossiyasi zulm ko'rmas biz o'zimizni rivojlantirmoqa nima deydi xato qilgan odamlar emasmi ya'ni bizada ularda alam borda a lekin oldingda bitta zaif davlat turibdi san buy yoki qirollik yoki qanaqadir imperiyasan nima qilasan o'sha davr nuqtai nazaridan kelib chiqib aytganda а yo repressiya tiraniyani nima deydi diktatoрствоni anaqasi emasmi har bitta davlat elmen emasmi u davlatni elementi emas menimcha aynan tiran bo'lish elementi emasmi repressiya repressiya o'zi hamma tiranda repressiya borda chunki kimgadir nisbatan man gitlerni ko'rsak ham yana kim лyюбой masalan ideamin deymizmi hammasida bor masalan repressiya bor tiranlar endi bitta narsani tushunish kerakda siyosat deyilganda davlat strukturalarida ko'pincha право на насилие да zravonlik huquqi bor bu mvd kuch ishlatish lekin repressiya repressiya bizada g'alati so'z ishlatilyapti repressiya deb repressiya degani как будто shundoq yig'ilib otib tashlashganga o'xshaydi lekin lekin bitta narsani qaranglar o'ttiz yettinchi o'ttiz to'qqizinchi yil hujjatlarni qarasang ochib qarasang har bittasini ustidan sud o'tkazilgan qonuniy qonuniy pроцедуra amalga oshirilgan hujjatlashtirilgan barchasi следовательr dопросlar v tergovlar svidetellar hammasi bor sovet qonunchilig doirasida qonuniy qilingan lekin tergovlar majburlab qilinganda endi qarang bu ikkinchi daraja siz bilasiz ho sizga savol o'ttiz yetti o'ttiz to'qqizda qanaqa tergovlar amalga oshirilgan deb o'ylaysiz qiynov deyapsizi mana hozir ko'pchilik qiynashgan to'xtab tur deymi qanaqa qiynashgan stalinda deymi stalin davrida qiynashlar kitoblarn chiqqan stalin davrida qanaqa qiynashlar bor yong'oni qo'yib cho yo'q yo' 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 bitta birinchisi uxlatishmaydi a o'tiraverasizib ubo yo'q y mana o'tirib siz следователь almashaveradi siz o'tiraverasiz uxlatishmaydi bu bir ikki aytishadiki qarindoshlaringni ishdan olib tashlaymiz sizni ishni anaqa qilamiz deydi bir narsani tushunaylik repressiya o'sha qatag'on so'zini o'zi yomon ko'raman unchalik yaxshi so'z emas lekin urda otib tashlanganlarni masalan bizada yuz mingta odam otdi deydi следствиyadan deydi tergovdan mm -hmm. lekin otilgani attigi olti ming ikki yuz elliktaku qolganini qo'yib yuborishgan sibirga yuborishgan ga hammasini emas mm -hmm. bir sakson foizini qo'yib yuborishganhamda lekin ularni otilganlarini familiyalarini qarasak hammasi davlat strukturalarida ishlagan odamlar ko'pida borku даже korrupsiya holida ham bor ni ytoyp oddiy odamlar ya'ni davlat strukturasida rahbarlar zavod mm -hmm. fabrikalarni direktorlari kolxoz raislari buxgalterlar har xil maxinatsiya qilingan man bekorga aytayotganim yo'q hamma sledovatel borku tergov qilingan ishni ham olib chiqish kerak ochildimi oxirigacha ochilga ha oxirigacha och a bizada nima qilishdi bilasizmi norozi bo'lganim bor o'tgan yili qilingan avgustda qilindida aytishdiki bizlada bir yuz sakson nechtadir sonni oqlab yuborshdi avtomat ravishda ha ha o'sha narsani ham ko'p ko'pchilik savol berdi men aytyapman avtomat ravishda bu avtomat ravishda agar sovet oliy sudi chiqarganda boru mana yurist sifatida gapirsangiz oliy sovet sudi chiqargan hukmmi hukmmi qanaqa qilib bo'ldi oqlandi deb chiqarib yuborish mumkin yuridik uriдичесki asa nazarda gapga o'xshaydida oyi bu pusтословие dedim man bu narsani unda a ham chiqarishmadi yo'q familiyata man ko'rdim manda bor familiyalar yo'q ichida bilasizmi adashib bilasizmi nima qilib yuborishdi bir ikkita familiyalar ketib qoldiki rostdan ham jinoyatchilar hm o'tib ketib qolgan qolgn yuborishdi yuborishdil bor yaxshi tanishlarim man bilib berdim dedim ichida ichida haqiqiy jinoyatchilar ham chiqib ketib qoldi oqlanib oqlanib ketib qolgan haqiqiy jinoyatchilar ham bor ichida u masalan otilgan otilganmi u jinoyatchi ham ha otilganlarni qaysi biri haqiqiy jinoyatchi qaysi biri haqiqiy emas qanday bil bilasiz b документированн hammasi hujjatda borku tergovda tergovda hammasi aybdor deb ko'rsatildi bitta narsa qarang bitta narsa bor siz man bir nechta hujjatni bilaman o'zim ko'rdim ham manga yuborishdi ham bilaman nima o'zi gapirishadi ham uyni yaxshi qurib olgan ikki eтаж yaxshi dachalar qilib olgan uyda hamma narsa zo'r qilingan halol deb o'ylaysanmi uch oylikga har qanday katta boylik ortida jinoyat turadi deysizbaza yo'q bu juda katta boylik emas o'zini shart sharoitini anaqa qilgan mana akmal ikromov deymiz o'zini ukasini toshkentdani baza borku торговый bazalarni boshlig'i bo'lgan hamma ukalari otilgan hammasini qarang doljnostlarni qarang savdo savdo bazalarini savdo o'ylab ko'ring u paytda yagona tovarlar keladida распределени taqsimot qilinadi ularni qo'lidan o'tyapti savdoda baribir qo'lga yopishadimi yo'qmi yo'q man nima demoqchiman u yerda aybsizlar ham qattiq tergov bo'lgan bor lekin bu degani hamma toza edi top toza edi tergovchilar hammasi aybdor sovet sistemasi aybdor unaqa aybdor emas man o'shuning uchun aytaman mana shunaqa man gapiradigan gaplar chiqmasligi uchun hamma hujjat chiqishi kerak har bitta odam yeah. bo'yicha tergov materiali вот siz hozir mana shunaqa deyapsizku bizda bogi aбсоyutizm absolutism... aytadida absolyutizmga berilayotganlar san nima qatag'onni oqlayapsanmi man qatag'onni oqlayotganim yo'q so emas bu просто hamma раз berilyaptimi informatsiya hammasini berish kerak odamlarda сомнения bo'lishi kerak emasda odamlar oq va qora yo'qda oq kerak emasda ko'pini qarang bu doлжност deydi u должность deydi a dолжностьa bo'lgandan keyin bo'lgandir bir narsa u qarang u paytda doljnostda bo'lgan bo'lsa moshina ham berishgan u ham berishgan dacha ham berishgan o'tirgan bilasizmi u paytdai dolnistda odamlar o'ttizinchi yillara mana ham tashari ular tashqari yana yeyishyapti yo tan olish kerak man har doim kerganda aytaman я не верю deyman yuz foiz haq odam otilmaydi baribir tarixini yaxshi bilmagan millatni kelajagi yo'qdir degan shir turganda aga oxirigaca ko'rsatish kerak bilasizmi nimaga qatag'on bilasizmi qatag'on temasi boru nimaki kimga kerak deb natsionalizmni yaratmoqchi bo'lgan odamlarga natsionalizm ikkita birinchisi hozirgi hukumatga hukumatga и natsionalizmi qolganlariga har qanaqadir natsionalizmni uyg'otish ga нездоровый natsionalizm fashizmga boradigan ha unda ikkinchisida unda o'ch olaylik degandeyda buni nimaga okay g'arb bir ikkita mamlakatlari davlatlari yaxshi ko'rishadi pul berishga mana shu mavzularni yozishga bilasinmi nimaga nafratlanish kerakda sovet davlatidan sotsializmdan mana mana shu narsalardan umuman hamma narsadan nafratlanish kerak lekin biza keyin bu xalq boshqalardan ham nafratlanishni bosh a keyin o'cha olish ham bor да o'cha olish borda endi bitta g'alati narsa bo'lib qolyaptida sovet davlati sistemasi hamma narsada o'rislar konkret o'rislar aybdor bo'lsa man har doim aytaman odamlar professionallar gaplashib o'tirganimizda ham toshkentda o'zbekistonda atigi olti yarim mingta odam otilgan bo'lsa leningradda deyman yuz mingta odam otilgan battar bo'lgan bizardanchi yigirma baravbar ko'p otilgan qatag'on hamma joyda bo'lgan qatag'on butun sovet ittifoqida bo'lgan moskvani atrofida bilasizmi nechi ming odam otilgan leningradni o'zida yuz mingta odam otilgan bizadan katta anaqalar yuz barabar yigirma barabar ko'p odam otilgan qiynalgan mingta otilgan bo'lsa bir besh yuz olti yuz ming kishi bor bizada juda kam spiskani tashlab qo'lingizga tashlabbor manda qaysi hududda qancha otilgan даже shunchalik bo'lgan n di bitta anekdot sluчаy bo'lgan stalinga olib kirishadi chunki chunkixalqshma dushmanlarni qidirish anaqasi bo'lganku majburiyat qo'yilgan bo'lgan majburiyat ham bo'lgan keyin o'shanda ko'p spiska ro'yxatni o' ko'paytirib yuboradi xrushov ukrainani boshqargan bo'lganku ukrainani o'shanda xrushov ukrainani boshlig'i bo'lgan stalin yarmisini o'chirib чте дурак что deb yozib yuborgan ustiga shuncha odam otlaymiz de дурак что ли deganda bor Yarmasini, chunki dushmanlarni ham kirgizib yuborganda хорошо mana yaqinda usman yusupovicha man doibizda ham Voy, men usmon yusupov do'stim usmon yusupov qatnashgan ko'p narsa 38 dan 50 gacha KGB dan chiqqan odam o'sha davrida akmal hammasi jadidlarimiz otilgan to'g'rimi usmnysupo bo'yicha dissertatsiya qiqlandi hozir qizlari kanadada yashaydi eng qizig'i a qizlari kanadada yashaydi bitda yana boshqa qarindoshlar dissertatsiya qiqlandi dissertantga savol berishyapti usmon yusupov juda anaqa ziddiyatli odamda ziddiyatli odamda keyin qizlar qarindoshlari aytiyapti yo juda ko'plarni qutqarib qolganlar spiskalardan o'chirib tashlaganlar qman o'ylangda <laughs> siz masalan bo'lsangizda dushmanlari sekin пис ikkita odam qo'shib yuborsangiz ham hech narsa qilmaydiyu gap qaytargano <laughs> birontadam bitta hujjat yig'asiz ki ambitsiyasi bo'lgan qanaqa ikkita ikkita свидете qo'l qo'ydirib olasiz bo'ldi aytasiz bu shunaqa gapirgan edi deysiz lekin bu ham abstrakt qanaqadir <laughs> bir tasavvurdagi narsa bu bilish kerakki kerakkia bu konkret holat mana biza aytoman mana mana shunaqa savollar ko'tarilmas edi agar haqiqiy hamma hujjat olib chiqilganda kim yozgan bir birini ustidan yozishgan o'tirib olib unga qarshi yozishgan o'tirib olib yana uni ustidan unisini ustidan yozgan bir biridan charchashmagan yozishgan e hammasi otilgan yo'q bilmagan smiz haqida ko'p mesh bo'lib ketaveradi bu buyog'i bu ikkita narsaga muhimda bu bu birinchi galda hozir hukumatga nimaga kerak hozir tushunmay qolishligi mumkin biza boshqa repressiya qilmaymiz deyishyapti qo'rqmanglar deymizda lekin biza boshqalar bo'lsa millatchiia bir narsa o'xshamasa ashula deb bo'ldida jadini otib tashlashdi agar jadidlar bo'lgada rivojlanardi man aytyapman jadidlar abloniy bor pedagog bo'lib ishlagan нормальный sovet pedagogi bo'lgan kommunim kommunizmman o'ttiz to'rtinchi yilda fitratdan professor bo'lib ishlagan o'zini nimaga mantiysman deb даже bemalol yozvotti asar ham yozyapti feodalizmni qo'llab quvvatlab maqolalari bor bemalol bu narsani yozib verishibdi cho'lpon ham cho'pon moskada ishlay yurgan o'tiz to'rt o'tti olti i a cho'lon ustidan yozaverihganda bitta yashaomagandan cholpon moskvada yashagan ормаьный холat cho'pon otilmasdi yana davom eturgand moskvada yashayverganda qaytib kelganmikan qaytib kelganda o'ttiz oltinchi yil keyi ustidan yozib ketib yuborishgan yashur a bittasi bilasizmi qanaqa qutqarib qolgan bittai sadiq bittasi bor <laughs> komediyniy odam bor yo'loshev hambitta tarixchi bo'lgan u bilganda ustidan yozib yozaverishgandi bilganda o'tirganda saranskga qochgan rossiyaga poyezdga o'tirganda shimoliy vokzalda qochib yuborgan uni уже otishga уе unga bir kun oldin aytishgan seni qamashadi deb borganda keyin bizani kgb beaga yuborishgan chiqarib olib kel biza otmoqchimiz qam yo'q deganer bermaymiz o'zbekiston kgb degan sizlar o'ylamanglar bu markazlashgan bo'lgan lekin gohida bor u o'sha otilmay qolgan keyin u yigirma yil aylanib saranskda rektor bo'lgan pedagogika universitetl peterburgda keyin elliginchi yil bor hamma yoq tinch bo'lgandan keyin toshkentga qaytib kelgan agar toshkentda o'sha yerda 'iz yetti o'iz sakkizda ko'p otiganda bilasizmi oti uboridi uni ham keyin u borganda sa mani otib tashlashmoqchi dea shundoy xat yozgan shuna chiqib kelgan o'ylamanglar moskva hamma narsani hal qilib har bitta familiyani yur yurmagan demoqchiman iloji ham bo'lmagan iloji ham yo'q to'g'ri bu degani man qatag'onni oqlamayman qatag'on so'z o'rniga boshqa narsa o'ylab topish kerak deb o'ylayman qatag'on juda judaham anaqa siyosiy og'ir tushunchada как будто genosidga o'xshaydi yo' yo yo'q genosid genoid genotsidga yaqinlashtirishyapti to'g'ri yaqin lekin genotsid emasda milliy bo'yicha bo'lmagan bizani да кстати tarjimasi genotsid bo'lmaydimi o'zi xata'on yo' yo yo'q yo'q qatog'on repressiya bo'ladi repressiya repressiya bo'ladi endi shunaqa yaqinlashtirishmoqchi chunki hozir bitta so'z nervimda o'ynayapti hozir ziyolilar dedikku oldin milliy ziyolilarimiz oydinlarimiz degan so'zman birinchi marta eshita yo hozir millat що это deyapman oydinlari чте то эротично zi masalan qurultoyda ham ko'rdim bundan oldingi polkaslarda maparvar tам shu tushuncha haqida gaplashganmiz bizda u tushuncha nima qo'pol qilib aytganda ipotentlashib boryaptida sezgan bo'lsangiz u odam hech qachon pozitsiyalarini ma'lum qilmaydi faqat aytadi rivojlanishimiz kerak kitob o'qishimiz kerak maktab quraylik shu bilan to'xtaydi boshqa nimalarga qaraydigan bo'lsa intellektuallar eng ko'p isyon boshlab janjallashib qon to'kishga ham borgan odamlar bo'lganda masalan bizni o'zimiz daj qilyapmiz shu narsalarni eng alam qiladigan narsaga aylanib qolyapti ya'ni biza intellektuallarni ziyoli degan odamni ziyoli degan so'zni eshitsa bo'ladi jim o'tiradigan bitta uychasi bor e, sokin yashaydigan odam tasavvur qilib qolganmizda intelekual o'shuning uchun man o'ylaymanki ziyoli so'zdan qochish kerakda endi o'zbek intellektuali degan so'zga qaytish kerak deb o'ylayapman yana bir narsa qilish kerak jadidda ko'ryapmiz hamma har xil tushunyapti hozir bir xillar bor ziyolilarimiz squnaqa tushunishyaptiki o'zbekistonni uh, o'tmishida uh, oxirgi uh, yigirmanchi asrda va hozirgi kunda roli katta deb ko'rsatishmoqchi ziyolilarni aynan jadidlarga asoslanib chunki mana nia jadidlar paydo bo'ldiki sadir salim o'sha komandasi yana kimdirlar paydo bo'ldi ki, ular aytishmoqchiki o'zbekistonni aynan ziyolilar yaratdi jadidlar yaratib ketdi stalin emas moskva emas yana kimdir emas ya'ni ziyolilarni proyekti bo'lgan hozirgi o'zbekiston shuning uchun ham nima qilishmoqchi siyosatni siyosatchilardan olib qo'yib ziyolilarga qaytarishmoqchi bir xillar ko'rypsizmi shunaqa traktovka ham ketyapti repressiyani qanaqa tushunishyapti repressiyani ziyolilardan olib qo'yishdi degandek siyosatda siyosatga aralashuvni mm -hmm. endi siyosiy ziyolilar impotent o'shandan boshlandi impotensiyasi saksoninchi yillarda yana qaytadan harakat qilib ko'rishdi keyin karimov yo'q qilib yana yana ikkinchi davr edi endi hozir yana qaytilyapti ziyan... endic da endi uchinchisi boshlandida ha uchinchisi boshlandi uchinchisi boshlandi lekin hamkorlik bo'lyapti hozir hamkorlik nima eng qizig'i siyosatchilar bilan ziyolilarni ha? e, hamkorligini kuzatyapmiz bu juda qiziq deyapmanda hozir ziyolilar bilan a... siyosatchilarni hamkorligi e, bir vaqtni o'zida partiya bor milliy tiklanish nimagadird mi ularam ziyolilarni partiyasi deyishadimi bilmadim e, shunaqa qilib bizada intellektual g'alati bo'lib qolyapti masalan ruslarda intellektual intelligent deganimizda e, boshqa narsa tushunamizda intelligent har doim anaqa hukumatni tanqid qiladi o'zini qandaydir har doim mustaqil fikri bor o'zbek intellektual o'zbek ziyolisi deganda yaxshi savol ko'tardizda kimni tushunamiz man faqat o'zimni tushunyapman hozir haqiqiy o'zbek ziyolisi bitta man bo'lsam kerak hozir deyapman ya'ni bitta odam bor familiyasini aytolmayman lr yo' o'shanig uchun ko'ryapsizmi qiyinda obrazni tasavvurda kim nazar tutamiz o'shuning uchun hozir bizlarga berishmoqchiki jadidlar deb berishmoqchi haqiqiy siyosiylashgan ziyolilar chunki bilishamizki hozir siyosatchilar ham hiqisod bo'lishi kerak karimov ham to'qson sakkizinchiyil ozgina jadidylarni o'ynashshgun ed mavzusida keyin yopishdi hozir yana ochishyapi yaqin konferensiyha bo'ladi deyisyapti oninchi on birinchi ekabrdai kelarmih a katta konferensiya bo'larmish yaqinda o'zbekistonda bo'ladi yaqinda bir ikki haftadan keyin katta konferensiya bo'ladi yana o'ylashyaptiki ziyolilarni ziyolilar siyosiylashgan ziyolilar это ноrmaльный holat man tushunishimcha endi aytyapmanki давайте хорошо zo'r ziyolilar ham siyosiylashgan ziyolilar qachon siyosiylashmagan edi o'zi lekin bitta narsa ziyolilar um, siyosatga xizmat qilish kerak emas ziyolilar qandaydir nima bo'lishi kerak mani nazarimda bir vaqtni o'zida most bo'lishi kerak xalq manfaatlari aholi manfaat xalq degan so'zni men yomon ko'raman aholi manfaatlari bilan siyosatchilar orasidagi qanaqadir most chunki ular bir birini tushunmaydiku tarjimonda o'zicha tarjimon rolini o'ynash kerak va bir vaqtni o'zida o'zini ham unutish kerak emas ziyolilar ho'p ziyoli deb kimni tushunish mumkin ha ziyoli deganda kimni tushunish mumkin bu ham juda takoy so'zda oshanig uchun intelligent so'zga aylani iyolilar oilasiz iyolilar ziolilar oiz shunaqa bo'lib qolganki oliy ma'lumot olgan bo'lsa ziyoli bo'lib qolgan lekin diplom belgilanmaydiku degan narsa ham bor kimnidir gapi bo'lardi o'qimishli bilan ziyolini farqlash kerak degan qanday bo'ladi mana mani fikrimcha intelligent boru man ko'proq ruscha ma'nosini mohiyatini tushunaman chunki o'zbekcha tushunganimda osni o'qiganimda mana shula haqiqiymikin deb qoldim keyin hirotdagi intelligensiya bor o'n beshinchi asrdagi lekin hozirgida man ko'proq sovet intelligensiyasi ko'zimga oldida dissidentro o'zini tanqid qiladi hamma hamma narsani va umumiy manfaatlarni aks ettiradi ya'ni anglagan va qo'r qo'rqmas qo'rqmas ko'proq liberal ham bo'lishi mumkin jadid liberal bo'ganm o'mi bitta asar bor <laughs> bilasizmi to'qson birinchi yil maqola chiqan ekan yaqind o'qib qoldim jadidi liberall или demokrati deganda oshaning liberal demokratia bu kulgili gap gapirdim bekorga emas hatto to'qso birinchi ham o'zbekistonda tushunisgan ekan liberal bilan demokrat bu har xil har xil odamligi chunki maqolani nomi shunaqada jadidlar liberalmi yo demokratmi degan savol qo'yilgan lekin bizada liberal demokratdan paydo bo'ldi nimagadir ikkalasini ham qo'shib yuborishdi undan ko'rasi man nda o'ylaymand bitta partiya yaratish kerak o'zbekiston liberal milliy tiklanish nima xalq demokratik partiyasi tuzish kerak sotsal yo'a mayli unda сразу qo'shib yuboraylik chiroyli bo'ladi uzun bo'ladi to'g'rimi abreviaturasi zo'r bo'ladi abbreviaturasi вообще super bo'lardi sovchilikka kelgan ayol biz mana ziyoli oiladanmiz de o'qimishli deb tushunishadida de. <laughs> de nimani aytishadi ular shu diplomi Diplom bo'lsa bo'ldi va nimadirda hozir <laughs> qizlar <laughs> bo'lsa <laughs> diplom bo'lsa yigit diplomli bo'lsa bu noto'g'ri traktovka Da, da, keyin umraga borib kelgan bo'lsa undan ham zo'r bo'lsa kerak bilmadim o'rangan Ha, umraga borgan bo'lsa undan ham zo'r <laughs> yo'q <laughs> yana nima demoqchiman diplomli odamni biz ziyoli <laughs> deyapmiz lekin ziyoli o'zbekchada mohiyatini etishimiz kerak demoqchiman hmm. ziyoli deganda albatta befarq emas siyosiylashgan odamga aylantirilishyaptitta да bitta variant demoqchiman ikkinchisi jadidlarni bizada obraz qilib olsak boru biza hozirgi genetik ravishda o'zbek intelligensiyasini otasi otalari jadidlar bo'lsa federalistlarimiz ha otalari bo'lsa unda siyosatchilar xafa bo'lishmasin bizada siyosat to'g'risida gapirsak har bir ziyoli unda siyosatga arlashishga haqi bor ekan unda shun uchun iqisot bo'lsin shung uchun ma ko'pincha aytamn o'zinglarga o'zinglar qarshi jadidlarni ko'tarib o'zinglarga o'zi haf yaratmayapsizlarmi eng qizig'ida man siz aytayotgan gaplarni o'tirgan odam tushunmasa kerak deb o'ylaymanda men tushunish shart emas bizlarni ziyolilar tushunsa bo'ldiyu nimaedi ziyolilar tushungani bilan aralashsa bitta bitta buyuk gap siyosatchilar repressiyani davom ettirsa keyin siyosatchilar repressiya va'da berishdi repressiyani davom ettirmaymiz deb akbar bu gapga ruschada yaxshi ibora bor ediku yo yana bitta narsa borda gap gapizni yana olaman yigirma birinchi asrda repressiya qilish o'zi mohiyatsizda ma'nosi yo'q bilasizmi nimaga chegaralar och bu bir ikki internet ijtimoiy tarmoqlar bor kimdir battar obro'si oshib ketadi наборо istagan davlatni darrov amerikansкя оьтв u короче жертва bo'ladida srazi unga grantlar berishni boshlashadi mashhurroq qilib ketisadi siyosatchilar shuni tushunsinki kimga bosim o'tkazsa mashhur bo'lib ketadi manga ham manga g'alati narsa bo'ldi mani ko'p tanqid qilib yuborishdi iyulda har xil diniy oqimlar diniy ruhoniylar diniy mutassiblard manga telefon qilishatdisam hech narsa bo'lmayapti germaniya посольствa telefon qilishdida naytyapman sal bosim bo'lsa germaniyaga ketaverarkan bemalol kard blanj bor luбой mamlakatga kardblan bor lekin ularni o'zi bo yo'q hozir ma'nosi yo'q repressiya demoqchiman mohiyati yo'q o'shaning uchun siyosatchilar hozir aqlli bo'lsa albatta kelishishadi bizlar bilan jadiylar mavzusini man aytayotgandek biza tushunayotgandek talqin qilayotgandek ko'tarishsa unda xafa bo'lishmasin o'zligi qo'llab quvvatlashyaptiku har bitta ziyoli siyosiylashgan kerak bo'lsa agar o'zbekistonni o'zbekistonni tavalludi degan kitob bor di halidda agar o'zbekiston respublikasini ziyolilar tuzgan bo'lsa unda biza egasimizku o'zbekistonni emas kгб emas unda butun hamma narsa ziyolilarni ustida turgan ekanku intelligensiyani ustida ilm ustida turgan ekan o'shaning uchun bu juda qiziq narsa bo'ladi shuning uchun jadidlarni mavzusini har doim ko'tarishganda man har doim shu savolni beraman to'qson sakkizinchi yilda rosa ko'tarishganedi ko'tarb ko'tarkan jim bo'lib qolishudi hozir yana ko'tar ko'tarib ketyapmiz раз biz o'sha davrdagi chunki ko'tarib ko'tar ko'tar gapingizni chunki anaqa ioli qolmadida endi shuni aytmoqchi edim shu savol ham demak ehtiyot bo'lishingiz kerak Sizler, yani, de, ya gana, de, bu, man yagona bo'lganim uchun manga hech narsa bo'lmasa kerak o'sha o'sha <laughs> da, davrlarda qanaqadir bosimlar repressiya qo'rquvlar bo'lganini aytib qoralab и hozirgi davrda ham o'tirib nimadandir qo'rqib turishimiz bu ham kulgilida yo' bitta narsani tushunishimiz kerak bilasizlarmi o'ttizbesh o'ttizinchi yillarda bor hech kim qo'rqmagan hech narsadan mana o'sha davri man kitoblarni o'qiyapmandanaqa hozir uh, ko'proq qo'rqishimiz mumkin u davrda u davrda unchalik qo'rqishmagan chunki u vaqtda bunaqa narsa bo'lmagan yo'q yo'q unga emas bitta narsani qilish kerak repressiya degan tushuncha bo'lmagan yeah, demoqchiman so'zi yo'qda de? biza orqa orqa borku заднимчислом repressiya deb biza qo'rqamiz hozirgi kunda o'ttizinchi yilda ularni o'qisanglar ok borku jadidlarni o'ttizinchi yilda yashagan hayotini o'qidinglarmi kayf sapor restoranlar qizlar o'rislarga uruslarga uylanishgan hammaligi chiroyli chiroyli yevreykalarga uylanishgan o'qiglar hayotni kay qilib moskvalada yurishibdi fitrat leningradga borsa turib kutib olishgan professorlar bilasizmi fitrat hurmat qilishgan g'arb anaqada ham peterburgda ham katta katta akademiklar ham cho'lpon moskvada ishlab yuribdi qodiriy mushtumda xohlagan odamni ustidan kulyapti hech kim hech narsa deayotgani yo'q zo'r satiralar qilgan ha bemalol xudosizlar to'g'risida yozishyapti bemalol xohlagan ishni qilishyapti ajrashishyapti uylanishyapti bola ko'paytirishyapti shunaqa yashashgan bizlada hozir nima deb o'ylayapsiz bilasizmi qanaqa obraz yaratilyapti jadidlar mana shui ko'tarib millat ozod erkinlik shamchiroq' ostida unaqa bo'lmagan o'ttiz kishi yig'ilib biz millatni qutqarshmiz rivojlani man bekorga aytmayman hozir o'ttizinchi yillarda ko'rsam ularni o'qisam bori mana shunchalik kayfa qilyapman hozir deyman borib podkast oldin aytdimu fayzulla xo'jaye bir ming to'qqiz yuz yettinchi il revoyutsiya bo'lgan payti yigirma bir yoshda lgan biz yigirma bir yoshli <muchos> odam revolyutsiyadan keyin bunaqa elita bo'lishini tasavvur qila olmaymi hozir o'yla anaqa yigirma sakkiz yoshida <muchos> o'zsan san siyosiy <muchos> elita bo'lishing kerak o'yla yigirma sakkiz yoshda bir ming to'qqiz yuz yigirma beshinchi yilda yigirma sakkizga to'lmaganda o'zbekistonni bosh vaziri bo'lganda hayzilla xo'jayev uni sekretarini yaqinda chiqdi anaqasi memuari bor yodnomalari chiqdi endi shunaqa kiyinib yurardi deydi germaniyadan kilinga kostyum shimlari deydi shunaqa komfortni yaxshi dey ko'rardi deydi nemischa gapirardi bizaga deydi nemis tilisi zo'r bo'lganda fayl xo'jayev juda mm. ham g'arblashgan juda juda ham komfortni yaxshi ko'rgan такой anaqa borku hammasi западно европейский такой мода yurgan bolalar politiklar o'shanig mm. uchun ularni agar hayot turmush tarzini ko'rsangiz kiyimlarini ko'rganmisiz bunaqa kiyimlari yeah. man kiymadim hali kostyumbunaqau ka, yani yani. nemetskiy kostyumlarni bor toza toza desha anaqalarni biza kiymaganman hali u narsalarni to'g'ri to'g'ri ular yeyotgan narsasi e, yani ularni prichескаlarini qaranglar ular o'zini tutishini qanaqa joylarda yurishibdi yana borubu juda katta narsa o'zini o'rta osiyo lenindik tutgan bilasizmi vazi xo'yev yosh bola bo'lib turiba bekorga emas anaqa taqlid qilgan so'zlarda gaplarda ruschasi bor qanaqa toza uni <laughs> asarlarni o'qiyapman toza chistо toza nemischasi uni qanaqa uni oddiy buxorolik biza yigitdeyoliymizda hozirgi bechora ziyolilari bor jadiani himoya qilayotganyk dissertatsi t ko'pini qarasangiz u bechora ikkita tilni ham bilmaydiyu o'zbegim deb a nima ha ha ular ular faqat u millat uyg'onsin debdi o'shaning uchun ma har doim aytaman man birinchi intitutga kelganmda aspiranturaga esimda edi anaqa man aynan jadidlarni ikkita davri bo'lgan o' yettinchi yilgacha key o'n yettidan keyin siyosat sovetlarga moslashsh man aytdimda kelib mana shu davrni yozing dedim o'n yettidan o'ttiz sakkizgacha moslashishgan davri qiziq edi hech kim yozmaganda hozirgacha o'zbekistonch qo'y deyishdi işte, menga ikki ming o'n birinchi yilida yaponya qoon man yarim yil yurdimda kutubxonalarda qidirib yurdim yurdimda qo'y boshqa mavzu bilan shug'ullanganda iqtisodiy temaga o'tib ketdim man o'zi orzuyim o'sha paytda jadidlarni mana shu sovet yigirmanchi o'ttizinchi yillarda nima qilishganligi edi lekin haligacha shu narsa yaxshi yozilgani yo'q biza просто o'n ittinchi yilgacha qolgan narsasi qolib ketdi shunaqa qilindiki to'g'ri ular sovet sistemasida ham xizmat qilishdi lekin qarama qarshi qilib millat manfaatini yo'q bir biri ustidan yozishib ham ular ham kayf qilib xotinlari ayollari bolalari to'g'risida ma'lumot bormi yo'q endi bor bor endi xo'jayev deymiz rudolfmi o'g'lini oti usmonxo'jayevlar hammaligi ruslar boshqa millatlarga nomlarini ham vladimir o'g'illariga ham hamelitaga birlashgan akmal ikromov дажje bilasizmi zinaida zelkinaga uylangan anaqani jiyani jiyanini singlisi bo'lgan buxarinni moskvadagi stalindan keyin ikkinchi oy o'shaning buxarin har yoz toshkentda bo'lgan bilaszmi ikkinchi saidani ikkinchi odamini singlisiga uylagan zelkinaga <laughs> svadб anaqalardan bittasimi tashkilotchilardan bittasimi ha buhari ideolog bo'lgan o'shani sinisiga o'ylangan зелkinaga свадьба по расчету bo'lganmi shunda yo'q bitta по bitta по расчет ham endi elitaga birlashish kerakda o'zini международный ko'rsatish uchun karyera ham qilish uchun muhabbatdan bo'lgandir ya'ni nima demoqchiman har bittasini hozir ayollarni qo'yishmaganda rasmlarini ko'p jadidlarni yigirmanchi rusku ko'p yo yevreyka asosan yo yevreyka yo rus bo'ladi tatarkalar ham bor burni ichida lekin tatarkaga ishonish kerak emas chunki yevreyka deb yozishga uyalishganda tatarka deb yozdirishgan bi xillar shunda r av bo'lib chiqadi shunda ularda u vaqti milliy masaladan ko'ra davlatchilik masalasi ustunroq turgan ha albatta yana bitta narsa qiziq bo'lgan buxoroliklarda birinchi bo'lishgani boru milliy chegaralanishda tojikiston avtonomiya bo'lgan yigirma to'qqizinchigacha o'zbekistonda joy qolmaganda qolmagand dолжностьlarga buxorsikeyin tojikistonga tojikistonga o'tib olishgan doлlжnostьga o'tishayotganda birinchi o'zbekistonda dолженость soaman deb o'ylaganlar pasportga pasportn deb yozdirishgan keyin tojikistonga o'tganla deb yozdirgan keyin bir bikkitai yana aygani bor o'zbekistonga keyin yana pasportni yana o'zbek deb shunaqa faktlar bor bir xilar bor uch martalab millatni o'zgartiravergan bir vaqtni o'zida komediyniy holatlar ham borda shunaqa ya'ni millat emas ko'pincha karyeraga o'xshash chunki bizga o'xshagan bolalar bo'lgan yigirmadan o'ttiz yoshgacha hukumatda yigirma yoshdan o'ttiz yoshgacha o'zini paranoyasidan kelib chiqib shunaqa qilganmi yok shunaqa qilish kerak bo'lganmi hokimiyatda hokiyatni o'tirish kerak da u yerda kvota borda hozir aytyapsiz qirq foiz ayolga berishadi kvota bor o'zbekga o'zbek o' yoziyubradi o'zbek nima farqi bor karyera qilish uchun karyrisт endi hozir mani ayblash mumkin jadidlar hammasi karyerist bo'lmagan millatni o'ylashgan deb у qaysi millat millat endi shakllanyotgadiku o'zbek millati o'zi natsionalizm e, yigirmanchi asr o'rtasida да lekin eng qizig'i bizada natsionalizm bo'lmagan paytda <xu> hozir uh, bormi bizada hozir unaqa kurtaklari bor kurtaklari bor <laughs> hali <Yani>, kurtaklari <laughs> shu biza bilasanmi natsionalizm boshlanishiga yevropa e, natsionalizmda e, ko'pincha millat buyukligidan boshlanishi mumkinda a bizada o'tmish o'tmish yomonligidan va yutqizganligimizdan o'ch olishimizdan boshlasa millatchilikni bu yomon millatchilikka olib kelishi mumkin oxir <huru> urush ya'ni pozitiv pozitiv anaqa asosda bo'lishi kerak demoqchiman millatchilikka an boru sog'lom millatchilik bo'lishi uchun agar sog'lom millatchilik bo'lmasa nimaga olib keladi gitter temasi urushga fashizmga fashizmgama'naviyatga militarizatsiyaga qo'shnilardan o'ch olishga bir birimizdan o'ch olishga bir narsaga olib kelishi mumkin ma'naviyat temasi kamaygani bizani yutug'imizmi hozir davlatchiligimiz uchun ancha yutuq chunki ma'nosi ham qolmadida eski ma'novatchilar ishdan ham ketdi menimcha ko'pi keyin undan tashqari asoslab ham berisholmayaptiyu nimani talab qilishadi hozir asosan hozir nima hozirgi davr qizuv deymin hozir asosan pul qilish pul qilish pul qilishga o'tib oldi bo'shliq bo'lib qolmadimi mana bu yerda o'rnida bo'shliq dogma bilan to'ldiriladigan yo'q bo'shluv nimaga yo'q bilasizm bo'shluk deb o'shani uchun jadidlarni ko'tarishyapti hozir jadidlar bilan to'ldirishmoqci bo'shluvni lekin jadidlar bilan bo'shliqni to'ldirish xavfli davlatchilik uchun yo'q chunki bilasizmi millatchilik sog'lom millatchilik bilan to'ldirisholmaydi zamonaviyyosh zamonaviy yosh zamonaviy mafkura ya'ni shlyuzani qo'yibyborib har xil mafkura bo'lishga ruxsat berilishmaydi <imit> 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 konservatizm kuchli konservatizm kuchli konservatizmdan ham qo'rqishadi diniy kuchayib ketmasin deb konservatizm undan ko'ra eng oson jadidlar har doim yaxshi bo'lishin arzon to'y kerak eng zo'ri shunga oldi bizda arzon to'y kerak ya'ni bita to'liq emas поверхностный kesilgan kesilgan varianti berilyapti ham kesilgan varianti shunga ular hech kimni qiziq emas hamma uxlab qolyapti ularni eshitib yana bitta narsa yana bitta plastinka aylanyapti deb moshinalar там jentra pentraha o'sha bilan ko'proq anaqa bo'lsin deyishyapti hozir mafkura nima mafkura shu jentra ozsin bitta uylansin ikkinchi xotinn ikkinchi xotinga hozir qarshi qonun chiqarib qo'yishdi уже boqqa soq qilib tursin o'qisin endi hozir oliy ma'lumot olib tursin hmm. siyosat haqida tugataylik boshqa narsa haqida gaplashaylik sevgi haqida gaplashaylik ha а sevgie siyosiylashganku har dom sevgi haqida gaplashaik oila haqida yoki yokioa mana aytasizku oldin mana odamlarda masalan o'zi bizda nima deydi oddiy hayoti borku oddiy odamni nimaga faqat siyosatchini bir qandaydir buyuk odamlarni hayotini o'rganamizda qanday yashagan nima yashagan ular ko'rinib turibdiki oddiy xalqdan boshqacha yashagan balandroq darajada yashaganda tushunish mumkin oddiy xalq qanaqa yashagan qanday ilm o'rgangan nimani o'qigan nimadan zavqlangan nimadan kayf qilgan bundoq qilib aytsada qanday sevgan masalan qanday muammo shundaki bilasizlarmi bizada hamma tarixchilar manbalar bor faqat saroylarda yurishganda o'zini nima derdi homiylari to'g'risida yozishganda ko'proq maqtab oddiy xalq obyekt bo'lgan oddiy xalq yozish to'g'risida ehtiyoj jam bo'lmaganda elchilarchi elchilar yozishi mumkin juda yam kam mana hozir bir ikkita ish bor o'n oltinchi asr temuriylar davri o'n besh o'n oltinchi asr bo'yicha ma'lumotlar bor masalan klavihada bor manbalada ham bor bir ikkita mana bobur davomida bor zayniddin vosifida bor o'rta sinif тakoy intelligent ziyolini ishlari to'g'risida ozgina ma'lumot bor qanaqa xursand bo'lishga man bitta narsaga hayron qoldim hirotda navoiy davrida kazino juda ko'p bo'lgan ekan kazino qumor joyda ha qimorxona va islohotxona to'laydi irotdeuylar tikilib ha hirotda deydi islohatxona bilan bardel islovatxona bilan qimorxona ko'p edi deydi hayron qoldim bu narsaga hozir ha rteko'p <laughs> isloam juda ko'p o'rta ni. asrlardagi nimalarga o'xshaan o'n besh o'n olti yevropadagi gigi... u ja, yevropada shunchalik bo'lmagan bizada h yo'g'e <laughs> bizada ushturoq ko'proq bu narsa ayniqsa bunday narsalarni ko'rsa o'qisangiz hayron qolaman eng qizig'iki yevropadan farqli ravishda bizani boylar deydi boy aristokratlar bor oq suyaklar o'ziga asa, asosan asrlar qurib yashashmagand o'n besh de. o'n oltida shaharlarda yashashgan aeng asosiysi atrofida har doim bitta oqsiya atrofida shoirni yoki bitta yozuvchiga homiylik qilishganda boqishganda ularni ularni maqtab yozishga harakat qilishgan podsholiga taqliddan qilishgan ну oddiy aholi har doimdek nima qanaqa yashagan o'n oltinchi asrda bitta yaxshi ma'lumotlar bor kambag'al yiliga o'ttiz yillik dinnor topishyapti bo'ldi jim yashashyapti oddiy kiyim kiyib yurishibdi juda oddiy asosan kayf qilib mazza qilib yashaganlar har doimdidek oq suyaklar boylar juda yaxshi yashashgan kiyimlari ham yaxshi uy joyi ham uh, har doim o'yin kulgu raqs hamma narsa bor ya'ni uh, ijtimoiy hayot faqatgina boylarga bo'lib qolgan hozirgiga o'xshab chunki biz juda ham cheklangan bo'lib qoldik dey, bizada ham nimadirda o'yin kulgu ham qimmat juda qimmat hozir bitta joyga restoran klubga borsangiz ham juda qimmat u oddiy o'rtacha yashayotgan oyligiga studentlar даже borolmaydi besh yuz ellik ming oladmi bilmadim necha ul oladi u vashe borolmaydi u unaqa joylarga ikki ming dollar bo'lsa a oyiga bo'lsa oyiga restraga borishga yetmaydi ortmaydi да bizada o'shaning uchun ham oddiy xalq to'g'risida juda ham ma'lumot kam asosan oqsheylar to'g'risida o'n to'qqizinchi asrdagi bor ruslarni bir ikkita kelgan o'yin kulgi ko'p edi toshkentda degan bir ming sakkiz yuzuchinchi yilda bittasi keladida o'yin kulgi ko'p xotin kishilar ham ko'chada yurishdi yaxshi o'yin kulgi juda oshiq toshkentliklar o'yin kulgini juda yaxshi ko'radiman aytadiku mana bizda ota bobolarimiz paytida deydi erkak kishi ko'chada kelayotgan bo'lsa ayol kishi uyni ichiga kirib ketgan ko'chani chetiga qarab yuzini yashirib turgan endi shunaqa narsalar ham bo'lgan endi bitta narsa borda cho'rilarni yuzini bikitish shart emas ham bo'lgan ayol kishini statusiga qarab bizada <laughs> har doim bilasizmi ayol kishiga munosabat tariximizda har xil bo'lgan erkin ayol ko'chaga <simtidimia> chiqmagan почти chiqishi juda qiyin bo'lgan asosiy biza ikkita uchga bo'linganda tabaqalashgan bo'lgan ayollar ham cho'ralar o'sha ikkinchi darajadagi yetim qiz huquqi past kambag'allashib qolgan qizlar ochuvchan h m yuravergan unaqa ham bemalol yuraergan qishloqqa qarab shaharga qarab farqlanadida man shu narsa bo'yicha uzr meyor va bitta bola bo'lganda masalan ochiq sochiq yurgan bitta qiz bilan ikkita uchta qiz bilan yurgan boshqa narsa qilgan lekin diniy temalarda ko'p gapirayotgan bo'lada man aytganman san dindan gapirasan lekin mana shunaqa yurasan deganimda o'ranmaganku bu qizlar dedi mana shu argumentni tushunmaganim пrосто shunga yaqin narsani aytayotganingiz uchun hozir esimga tushib ketdi ularni argumenti bo'yicha ularga mumkinda o'ranmagan bo'lsa statusi past statusi pastga bemalol egallash mumkin oldindan biza shunaqa chunki bemalol borda qobbisnoma ko'p o'rta asr mammalarda o'qisangiz yozadiki o'ylanish xohlamasing cho'ri bilan yashayver xohlagan ish qilish mumkin cho'ri bilan cho'ra bilan xohlagancha jinsiy aloqa qilish mumkin nikohsiz nikohsiz hamchunki cho'ra sotib olgansiz ya'na xohlagancha har xil pozada xohlagancha deyilgan u yerda har xil o'zizni erkin ayol olingan bo'lsa ularga boshqacha mumkin emas hamma hmm. shungacha bor bizada biza o'ylaymizki ularda faqat shu misioner erkinlikga erklara faqat да и yana bitta narsa bor o'rta asrlarni biza juda ma'naviyatli deymiz unaqa emas o'rta asrlarda seksual juda boy bo'lgan hozirgidan ko'ra ya'ni ya'ni nima masalan lazzatil niso asarlari ko'p bo'lgan lazzatil niso bilasiz degan ayol qanaqa qilib orgazm olishi kerak degan juda ko'p asarlar bo'lgan sotilgan ham o'rta asrlarda o'rta as yigirmanchi asr boshigacha bozorlarda kitoblar sotilgan ayollar o'qishgan hozir faqat chunki mana hindistonda ham o'rta asr hindiston hindistonda erga teguncha erini erini qanaqa qilib rohatlantirish o'rgatilgan bizada hozir mana seksual tarbiya deb endi chiqmoqchi masala lekin ko'tarilmayapti hali hozir bitta proklaдкаani reklama qilib qo'ysano'zi prokladkani reklama qilish kerak emas reklama yo'q reklama qilaversin просто shunaqa siyosatchilardan даже bu demoqchimanda да u ketishi mayli qilaversin menga farqi yo'q man televizor borib ko'rmayman gap boshqa narsada gap boshqa narsada o'rta asrlar deb o'ylaymizki ayniqsa islom jamiyatida seks to'g'risida hech kim gapirmagan jinsiy aloqalar to'g'risida deb o'ylaymiz unaqa emas masalan qancha oqsiya bo'lsa oqsiya erkaklarni shahzodalarni seksual hayoti juda tartiblashtirilgan qanaqa bo'lishi kerak qobusnomada ham yozilgan tarjimada kesib tashlalgan nega payshanbada faqat mumkin deyilgan bu baribir nazorat qilish seksualьный hayotni nazorat qilish har kuni mumkin emas nazorat qilib bo'lgan chunki hmm. nazorat qilinmasa aniq bilish kerak bo'lgan nammi yo'qmi hech qachon erkak kishi ertalabgacha tinab qolmagan ayollar chunki ayollarni xonasida nimaga de. chunki bilasizlar har bitta boy xonadon bo'lsa oddiy xonadonda ham ichki hovli bor ayollar yashaydigan tashqi hovli bor erkaklar chiqib ertalabgacha birga yotmagan hech qachon is chunki mumkin emas namoz o'qivchi kiradi bo'ldi ish bo'ldi bo'ladi jinsiy aloqadan keyin chiqib ketishi kerak tahorat qiladi chiqib ketadi yotmaydi bizar hozir yevropacha fikrlayapmizda bu shunchaki predmet sifatida qarashga olib kelmayd yo'q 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 bu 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 madaniyat shunaqa siz borasiz ish qilinadi o'sha jinsiy aloqa bo'lgandan keyin yotib gaplashib yotish kerak emas bo'ldi borib keyin tozalanib yuvinib keyin namozga chqib ketaverasiz endi tarixga hozirgi nuqtai nazar bilan qarama yo'q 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 o'zi shunaqa bo'ladi bo'lgan hech qachon e bizar hozir o'ylayapmizki ikki xonali uyda yashashyaptida biz islomiymiz deyishyapti o'zi haqiqiy islomiy jamiyatlarda kamdan kam bitta uh, anaqada to'shakda yotmaydi <popot favour> mana hatto <informação> yahudiylarda ham bor hozirgacha er a xotinni ko'p serial ko'rib turamanda man yaqin sharq seriallarini yaxshi ko'raman to'shak bir xil emas bilasizmi orasi har xil yo'tadi harom <saim> hisoblanadi harom kunlari ko'pku ayollarda deyiladi o'shaning uchun ham mumkin emas emasdeyishi ham deyiladi o'shaning uchun bu hammasi anaqaga bog'liq tsikllarga <laughs> hammasiga bog'liq o'shaning uchun ham erkak kishi xohlagan <laughs> payt xohlagan payt unaqa narsa bo'lmagan o'shaning uchun yozilgan cho'rilar bilan ham doim xohlagan ishni qilishi mumkin hozir adashtirib yuborishyapti bizani domlalar ham ko'plar instagramlarda xohlagan narsani otkaz qilish mumkin emas statusga qarab demoqchiman и shunaqa kitoblar bo'lgan ayollarni tarbiyalashgan cho'rilarni tarbiyalashgan cho'rilar qancha tajribali bo'lsa aytishgan bu hamma narsa qila olaydi deb sotishgan ham shunga qarab ham ko'rinishdan trb даже yigirmanchi asrgacha shunaqa kitoblar bo'lgan lazzatil niso qanaqa qilib ayol orgazm olishi mumkin degan asarlar bor erkak kishilarni tayyorgalashga boru seksualniy hayotga mana qobisnoma deb tarjima qilishganda kesib tashlashgan ko'p joyini hozir yana qaytadan tarjima qilishyapti rus tilida stalin paytid tarjima qilishganda olib tashlashgan ekan ko'p joyini chunki даже qanaqa ichish kerak qanaqa borku spirtnoy spirtnoy qanaqa ichish kerak erkak kishi nechi yoshdan qancha ichish kerak qanaqa jinsiy aloqa qancha vaqt qilish kerak kim bilan qaysi vaqtda и e tajriba qanaqa oshiriladi mumkinmi nima qilish kerakligi chunki bilasanmi an'anaviy jamiyatda e, islomiy jamiyatda e, ham erkak hamma soha bor jinsiy hayotdan tortib kiyinishdan yeb ichishdan hammasi tartibga solingan bo'lgan mana hozir bizada tartibga solinmayapti hech kim uyatli deb o'ylashyapti uyat degan narsa yo'q tartibga solinishi kerak bu narsalar chunki hamma bilishi kerakku kim kim bilan kim bo'lyapti bu yerda bilib qolsa uyat bilmasa yo' q yo'q unaqa emas siz o'ylansiz oq suya bo'lsangiz sizda nechta cho'ralar bor keyin bitta qonuniy erkin ayol bor o'shada lekin faqatgina kim bo'ladi merosxo'r erkin ayol qonuniy o'sha bor birinchi qonuniy anaqalar erkin ayollar oqsuya erkak oqsuya bo'lsangiz oqsuya ayolni anaqasi bo'ladi nimaderdi o'g'li bolasi sizni merosxo'ringiz bo'ladi o'shaning uchun ham ko'p janjal chiqqan masalan qonuniy ayol qiz tug'ursa sizni cho'ringiz o'g'li bo'lsa qiyin bo'lgan boru o'tkazish meros masalasi ham qiyin bo'lgan bastart degan bastar bastart degan so'z yo'qda bizada sharqda g'arbda bor bu qonuniy tug'ilmagan noqonuniy haromi bo'ladi a bizada sharqda haromi so'zi qiyin masalada bilasizlarmi bizda haromi degan so'z qachon chiqqan boburnomada borda unaqa bo'ladi masalan bayqaror bor <laughs> husay bayqaror o'zini atrofidagi bor ayollaridan o'zini atrofdagi mujiklardan oqsiyalardan mundaq qarasa xotinini yaxshi ko'rib qoladi aytadi manga berasan shu xotiningni deydi ajrashtiradi uni lekin uch oy o'tishi kerakda qonun bo'yicha bilasizlarmi tozalanishi kerak ko'chaga bilish kerak ikki qatmasmi yo'qmi oldingidan homilador uch oymi to'rt oy o'tishi kerak tozalanish davri deyiladi bilish uchun lekin kutmaydida bir haftadan keyin o'ziniki qilib uboraveradi o'shanig uchun harom deyiladi aniq bilmaydi otasi kimligi o'shaning uchun harom degan so'z chiqadi man o'shon uchun aytaman otasi kimligini aniq bilsa harom emas deb qo'yaman prikol uchun demak bastar so'zi tushmas ekan bizga haromni tarjimasiemas ha lekin bekorga aytmaydiku boburda bitta so'zi bor o'n to'rtta o'g'li bo'lsa o'n bittasi harom eydi deydi chunki bilib bo'lmaydi chunki u ayol olganda boshqasini xotini bo'lganda qiz bola olmaganda boyqaroq u bir hafta ham o'tmasdan o'ziniki qilib olgan u bilmaydiku undan oldin balki ikki qatam bo'lgandir o'sha ikkita ota bo'lib qolyapti и keyin yana bitta narsa qiziqda mana hozir mana maslov o'zbekcha maslov maslodeb hazil qilinadida eng tepasida nima turadi bilasizmi yetti yuz yetmish yetti nomer yoki besh yuz yetmish bir sav degan mashina nomr turadi qora jentra kelaveradi katta to'y да katta uy bo'lishi kerakshun tushib kelaveradida oldin ham o'zi e, nima deydi o'rta asrlardan ham buyog'i ham shunaqa bo'lganmi bizda ho'p oldin oltin arava deylik uni o'rta asrdaa xondan keyin deylik shayboniyxoni bobomiz deyapmizu da shayboniyxonni ham o'qisak juda qiziq edi xon hirotga kelib olib boru u ham o'zidan oldingi sultonni xotiniga uylanib oladi o'sha kuni kutmaydida tozalanishtida muzaffar borku husanbaqorni o'g'li qochib ketadida o'shani o'g'li xotiniga xotini o'ylanyaptid keyim o'sha ha o'zicha издеваться qilmoqchidi temuriylarni ustidan o'shani uchun o'ylanyaptida keyin ikki kundan keyin ajrashyapti undan keyin y yeah. nima deydi to'shakda deydi anaqa deb yozadi g'alati ishlar qilqul divha bor edi yogana lekin u achiylab qilganda bu ishni ohishalarga xos ish qildi degan ha lekin nima ish qilgani manga qiziq bo'ldi qidiryapman nima ish bo'lgan ekan ud tasvirlaganku yo'q mana budayoqda aniq u piromur qodirovni siz piromqul <poetry mo> qodirovdan <aves> olmangda lekin <little girl> aniq <at> nima ish qilganini biz bilmaymiz yo'q hali lekin <left> qiraman lekin anaqam bor kommentariyada vesiyalarni yozinglar yo'q manda versiya bor qaysidir versiya nima qilgan ekan chunki uning uchun bilish kerakki o'n oltinchi asrda hirotda fohishalar nima ish qilganini bilishimiz kerakda yo'qendi uni uni o'ylab ko'rish kerakda nima bo'lgan bo'lganya hazil manoda 'd yo'q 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 aniq bilmayapmiz demoqchimanda pirimqul qodirov tasvirlaganda ish qilmagan точно demoqchisiz to'g'rimi pirimqul qodirovnikida juda eлlеmenтарнiй narsa yozganda lekin bu элементарныйa qulog'ini o'pgan yyo'q bu juda elementar pirimqul qodirovda shung uchun man ishonch o'qigan payt kichinalimda o'qigan payti shua deb tushunganman hozir endi yo' q man hozir uni qaradimda uni ham ko'rdim man variantida lekin ishonmadim y juda oddiy pirimqul qodirovni yozganini aytib qanaqadir tarixiy fakt sifatida keltirishadiku har doim kulgimni qistatib kelgan bu balki adashgandirman lekin kulgim qistatib kelganda shuning uchun ham man u kitobni o'qishni boshlaganimdan сразу ham to'xtatganman o'qiy olmaganman qiyin bo'lgan pростa badiiy asar sifatida qabul qilishimda qanadir juda zerikarli odat to'g'risini aytsam iu qodirov judayam mafkuraviy yozilgan bilmadim manga uncha yoqmaydi to'g'risini aytsam o'qiganman albatta lekin man yoshlikda o'qiganmiz uni keyin mana biz yulduzli turlar haqida gapryapmiz tarixni o'qib keyin o'qiganmiz да man ko'proq boburnomani o'zini o'qishni yaxshi ko'raman ko'pincha прямой masalan anavi gapiryapsizmi o'n ikki ming askar bilan necha mingta ming hindlarda jang yuz mingta yuz mingta boburmi bo'lishi mumkin chunki uda ko'p sotgan ham sotqinlar ham ko'p o'zi a har xil pozitsiya bor abdul qodirovda ham yana bitta joyda ham o'qidim shu o'nikki ming so'mda zambaraga bo'lgan boburda filga qaratib otgan fil orqaga qaratganda shu bir yuz mingtani hammasini qirib tashlamagan bir o'ttiz mingtasini yengan qolgani qochgande qochganlar ham bor ichida sotqin anaqalar ham bo'lgan har doim har xil vaziyat bo'ladi uni o'rganish kerak ko'rish kerak u ko'pincha tarixchilar oshirib ham yoziladigan xarakteri bor lekin hindlarni ba'zi kinolari borda mana bahoba ali hindlarni anaqa armiya tizimi shunchalik ideal bo'lgan endi hech kim bosib ololmaganda keyin men uchun kulgilida boburni biz uchun maqtaymizku o'n ikki ming askar ho'p agar haqiqatda boladigan bo'lsa o'n ikki ming askar bilan deylik yigirma to'rt ming askarni yutgan bo'lsa ham u kinoda ko'rsatilgandan hindiston armiyasi bo'lganda shunday bormasligi ham kerak e lekin bitta narsani tushuningda tarixda faqat shimoliy hindiston olingan u yerda ham undan oldingisi afg'on sulolasi edi butun hindiston olinmagan o'shanda ham ha ha u baribir bosib ololmagan joylarida oalarida qizlariga uylanib o sakson foiz hindiston bosib olinmagan bobur tomonidan faqat shimoliy hindiston bizni bu ha u ham undan oldingisi qabilasi u ham afg'onlar amirlari edi to bir ming ikki yuz oltinchi yildan u yerda musulmon siloalar o'tirgan bo'lgan xaritasi borku pokistondan sal pas sal qolgan hammasi maratqilar kuchli bo'lgan u siz aytayotgan bahubali maratiqlar davlat rostan reali kuchli bo'lgan ular ular bilan urushmagansi ular realni kuchli bo'lgan maratxla o'shaning uchun ham anaqa qilish kerak chunki oltmishga yaqin davlat bo'lgan hindistonda o'shaning uchun gapirganda hindiston tarixini yaxshi bilish kerak uning uchun juda hamuzr bizada man o'zimcha man и bahubalga o'xshagan odamlar bo'lgan rostdan ham bo'lgan bo'lgan qiziq o'qish kerak ekan xorliklarni chunki hindistonda man o'qiganmanda hindiston o'shan uchun uzur hindiston tarixini ko'p o'qiganim g umuman o'zi boburni deylik hindiston madaniyatiga qo'shgan hissasi kattami yo'qmi bizaga aytilgandagi nechi foiz aytay farqi yo'q foiz aytverng bir foiz ham emas chunki bitta narsani tushuninglarda bobur kelguncha bir ming ikki yuz oltinchi yildan u musulmon sulolalari bo'lgan <mah> boburgacha ham m uch yuz yil oldin musulmon sulolalari bo'lgan i ikki yuz yildan keyin bular ham hammasi hindlashib ketgan avlodi u yerda fors tili urdu tili ustun eh? bo'lgan kelganda tayyor edi musulmon suolar hech kim islomlashtirilmagan u yerda urdu tili u yerda o'zbek tili rivojlanmadi musulmon urdu tili urdu tili bilamiz fors uh, hind tillari aralash bunaqa katta u yerda hatto oha avranzebga kelib ke, ke, ikki yuz yildan keyin ko'rinish ham hinddan farqi yo'q ularni avlodinihinan anaqasi akbar shohni rasmin ko'rgana man hayron qolganman undan keyin yo'q уже bunaqa narsa hindga o'xshaganashuing uchun boburni madaniy nuqtai nazardan nima hissa qo'shgan nima chunki hindistonni unutmayli juda qadimgi sivilizatsiya kuchli o'zini madaniyati bor yutvraveradi hammani xitoy ham yutaverganku juda ko'p so xitoy ham xitoy him hech kim bosa olmagan maqtanishadi xitoylikla ham ipmallarni ko'rsak zo'r deymizda lekin xitoy ham yutqazavergan hamma har doim yutqazgan butun tarixida turkiylar bosib olavergan shimoliy hindiston ham turkiylar ko'p bosgan lekin turkiylar hindlashib ketyaptida boyagi mavzuga qaytaylik chalg'ib ketdikda mana bu boylikka yo'q seksdan keyingi boylikka intilish borku o'zi bizada borku hozirgi zamonda seks chalkashtiradi hammani sekini boylikdan qoldiradi просто man aytmoqchi bo'lganim bu tema как будто yo'qda bu tema faqat to'ydan keyin bor и bo'ldi u ham to'ydan keyin ham yo'q daxshat tabu bo'lib ketgancha e тemada как будто bizani hayotimizd yo'q дa yo'qda yo'qde да an yani, umuman sovet darida anekdot bo'lardidi спали рос дети были alohida alohida yotardi lekin bolalar paydo bo'lib qolardi ayerdandir lalla tashlab ketdi xuddi e, shunga o'xsayapti <tabu> <tabu> yo'q bu mavzu bo'lishi kerak bu mavzu to'g'risida gapirish kerak juda kam yozilyapti bu, Yo, bu, bu tarisda o'rta asrlarni qarasak bemalol yozilagan bu narsa ya. bor madaniyatimizda bor ekan islomiy islom nuqtai nazaridan nima tartibga solingan ekan bu narsa lazzat olish ham qanaqa daje tartibga solingan bo'lgan muammo shundaki hozirgi o'zbekistonda yangi o'zbekistonda uzr yangi o'zbekistonda lazzatlanish o'zi ayb bo'lib qoldida azob chekish kerak faqat azob chekishimiz kerak faqatharakat ko'p ishlash kerak ilamaslik kerakl siz nega lazzatlanishingiz kerak lazzatlanish qiynalib jent, jentra olganingizdan keyin o'ylanib keyin lazzatlanib bekin ovqatiz qiynalib yerishgan bo'lishingiz kerakda mazohistlashib ketyapi такой oddiy mazaxist да mazaxist lekin bu sada sada albatta tepadan tursa sadist bo'lsa anaqalar o'ruvni sezsangiz kayf qiladida bd o'tib ketyalmasin o'shaning uchun bu partiya partiyaga izonmagan baribir farqi yo'q hech narsa tushunishmad yo'q man nima demoqchiman lazzatlanish mavzusi tabuda istagan narsadan lazzatlanyapman deb chiqsangiz hayron bo'lishadi hamma narsada kitob o'qib mazza qildim mazza qildim desa nega mazza qildim deb o'ylab qolishadida hamma endi shuni ko'rib mazza qilasanmi masalan normal kino ko'rib turgan bo'lsangiz shuni ko'rib mazza qilasanmi да men mazza qilaman просta muammoda chunki bizada hamma narsani xafamiz hamma narsani aybini qidiryapmiz hayotimiz og'ir Uh, orzularimiz amalga oshmayapti istaklarimiz juda baland qizlar bilan gaplashsangiz lazzatlanishdan ko'ra ularga achinishni boshlaysiz yeah, istagan qiz bilan gaplashsangiz lazzatlanishga man aytamanda boshi og'ritma давай нормальны gap gapirsangiz yo'da настроение buziladi besh minutdan keyin типаuni yeah, hech kim tushunmayotgani v y og'irligini oilasida muammosi borligin kimdir qutqarshi ki kerak hamma aybdor bo'ladi o'zi. E ketsangiz siz aybdorsiz undan batta ko'ryasizlarmi tarixchi olim ekspert sifatida gapiryapti nodirbek ham bu mavzuda Yo, mavaпросто lazzat olmaysizda yo'q ketsangiz как будто siznideb bo'ldida hayoti undan battar bo'ldi. и undan keyin ketma ket ahmoqgarchiliklar qilishni boshlaydi Ya sen jinnimisan desaniz bittasidan boshlangan bechora u aslida i shunaqa tajribali bo'ladi o'zidan o'zi yana keyin yanashunaqa gapiradi tajribani bilasizmi nima bo'ladi keyin oxiri bilasizmi o'ldiradi bilasizmi oxirgi gap nima bo'ladi o'tirasizda bir yarim soat eshitaman eshitaman nima ekan bu man o'ylaymanki keyin oxirida man qiz bolaman deb qo'ysa yiqilib qoladi yo' yo' oxirini aytadi man qiz bolaman ka sеrьеzni yo'g'i desam ho'p baxtiyor aka qo'l hisobga o'tmaydida qo'l hisobga o'tmaydi rostan ham man h yo'q qiz bolaman yo' man hayron qilamana yo' man shuni tushunmayman lazzat qiz bola bilan ham gaplashganda hozir o'zbek qizi bilan gaplashayotganda ham qiynalyapmiz faqat muammoni eshitaman televizor zadidlar ham shunaqa ekan ular ham qiynalishibdi ziyolilarimiz ham qiynalishyapti blogerlar ham partiya o'ylashyapti bizani anaani farovonligimiznida o'zimizga ota onalarimiz o'ylashyapti dindorlarimiz bizga nasihat qilishyapti to'g'rimi и oddiy yosh boru o'n olti yoshdan yigirma uch yoshgacha bo'lgan yoshlar nima qilishni bilishmayaptida universitetga borsa hamma aqlli uni so'zini bilishmaydi ular ham universitetda ham javob berisa undadan aqlli odamlar ko'p shunaqa qilib hozirgi yoshlarga juda qiyin atrofda ko'rishyaptida lazzatlan hamma o'rgatyapti nima qilishni golivudni ko'risa yordam da gllivudni ko'rsa 'sani elga surish kerak degan narsa paydo bo'lib qolishadi u yerda как будто lazzat olishadigandek ingliz tilini o'rgansak balki lazzat olib qolarmiz deydi status ko'tarishmoqchi bo'lishadida lekin status ko'tarish bilan lazzatlanish emasda yoki iyfon olsa lazzatlanib qolmaydi demoqchiman hozir ya'ni bizada o'zbekcha lazzatlanish degan mavzu tabuga o'xshaydida и nimadan lazzat olish ham jazoga o'xshaydida mana bu типичный o'zbek deymizku да o'sha narsadan masalan типичный o'zbekdan chiqqan типичный o'zbeklikdan уже nima deydi qaysidir ma'noda voz kechgan odamlar bo'ladiku ularga qanaqadir bir ekzemplyar yo'qday tuyulmaydimi sizga masalan mana bizda ko'p bo'ladida masalan o'zimizcha nokamtarlik bo'lsa ham типичный o'zbek deb hisoblashni to'xtatganmizda misol uchun ko'p narsalarga amal qilmaymiz noto'gri deb наоборот siz типичный у'збеk bo'lyapmiz mana shuni qilmagan sari abu ham bu tomoni ham bor chunki shunaqa bo'ladida hech kim qolmagandan keyin bor siz aytgandek hamma o'sha hammasini ishni boshlaganingizdan keyin haqiqiy o'zbeka aylanaveramiz mana retsept yoshlarga demak hammasini ham buzish kerak emas hammasini buzib chiqsa aeytilayotgan narsani hamma aytayotgan narsani bizsa o'shanda haqiqiy o'zbek aylanamiz endi mana o'shan uchun haqiqiy o'zbeka aylanyapmiz chunki siz типичный o'zbek nimaligini bilmaymiz aniq hamma gapirayotgandek bu fantaziyaga aylanib qoldi shizofreniyaga aylandi shizaga shag uchun biz chiqqanimidan keyin haqiqiy o'zligimizda bizada negativ uh, tajribaga aylanib qolyaptida mana g'arbda pozitiv uz tajribakubiza işte, uz, şey. mustamlakadan keying davlatmiz biza ezilganmiz kambag'al davlatmiz plyus yana avtoritar siyosat hamma narsadan padvoh да podvoh patriarxal davlat an'anaviy davlatmiz an'anaviy jamiyatda yashayapmiz albatta shuni tushunish kerakki man i ilm odami bo'lganim uchun ko'p yildan beri bu masala bilan shug'ullanganim uchun aytyapmanki bizada yoshlarga shn uchun achinganim shunday istagan tajriba ulg'ayish va o'zligini topish negativ bo'ladi negativ tajriba orqali o'shuning uchun ham o'shaning uchun bizada negativ tajriba ko'p bo'lgani uchun chidash olmayaptida o'shaning uchun yigirma besh yoshdan o'ttiz besh yoshgacha bizada eng ko'p alkogolizm eng ko'p narkomaniya chunki juda ko'p aytishadida man aytaman semirib ketishyapti ko'p yeyishyapti man yoshlikda yemaganmanda deydi shu narsani gentro to'y qiladio' o'sha narsani o'sha narsaga erishmoqchida o'sha narsa man qilmaganmanda o'sha narsani man o'sha narsani bo'lmaganmanda deydi negativ lekin man nima demoqchiman yigirma besh yoshgacha negativ tajribani normal holat deb qabul qilish kerakda o'shanig uchun ilm olish kerakda bu narsani o'zini foydasiga hal qilish kerak atrofdagilarni borku g'oyalariga ta'sirga tushib qolish kerak emas albatta shoni chun o'sha narsani radib qilaversa buzaversa qoidalarni типичный o'zbek bo'lmasligi uchun qora jentra orzu emas boshqamasa orzu bo'lsa hamma narsani orzularni buzib chiqsa hamma narsa qo'yilgan standartlarni haqiqiy o'zbek haqiqiy o'zbek bo'ladida yigirma besh yoshdan keyin semirib ketibanaqa alkogolizmda bo'lib i kerak bo'lsa xotini ham tashlab ketyapti o'ttizga yaqin ikkinchi turmushga intilishyapti eyn to'g'rimi ajri o'shani uchun um, baland demoqchiman chunki birinchi galda kim tashlab ketyapti ki, ki, bunaqa erkakni ayollar qizlar qizlar aqllidi bizada hammasi bor eydeydi ketaveradi bu типичный o'zbek e, deganimizdagi oila anaqa odamlarda shunaqa emasmi siz aytgan narsa mana maqsad bo'ladi to'y qilish moshina olish undan u o chunki bu jan дальше дальше deganingizdan keyin hech nars yo'q bilmayman deydi o'shandan boshlanga oshaning uchun u'la alkogolizmga o'tib ketadi keyin kaypga senmarib alkogolizm nimaga chunki ular bitta narsani tushunishdida ong ostida tushunishyapti nimani tushunishyapti jamiyat hamma qo'ygan standartlarni bajarishdida lekin lekin xursandchilik topishmadi hech narsa bo'lmadi hmm. baribir ayol uni yaxshi ko'rmaydi bolalari ahvoli uncha zo'r emas baribir katta bo'lishyapdi ota onasi ham onasi karera ham qilmaydifaxrlani fach... yo'q yo'q hech n natijada nima oldi yo sog'liq ham ketdi yoshlik ham ketdi o'ttiz plus biz ahamiyat bering o'ttizdan qirq yoshgacha odamlarni ko'rinishi odamlarni falsafasi hech narsa qolmaganku umid ham qolmadiyu o'ttiz yoshdan qirq yoshgacha bo'lgan man o'zim qirqqa kiryapman т mana shuni aytaman biz kimga havas qilishni bilmayapti bilmayaptidaodim qaysi tomonga toный o'zbek bo'lib h uchun moshina olib shunaqa to'y qilib o'shandan baxt qidiraylikmi yoki buni yig'ishtirib o'sha uchun не типичный bo'laylik deyapmanm shuning uchun erkinlik eraylik bi nетипичны bir birimzga aql 'rgatmaylik deyapman odamgarchilik bo'lsin bo'lin bir birimizni istagan bori tanlovimizni hurmat qilaylik bir birimizni bir birimizni pricheskasini kiygan kiyimini yaxshi gapiraylik kulaylik bir birimizga erkin yashaylik yengil yashaylik deyapman mani maqsadim shu bitta samimiy bo'laylik samimiylik odamgarchilik bo'lsin bir birimizni yomonlayvermaylik bir birimizga aql o'rgatmaylik qizlar bilan gaplashganimizda faqat muammosini gapirmasin bizlarga deyman hamma bir biriga muammosini gapiradi hamma birga aql o'rgatadi yengil bo'laylik bir narsaga давления o'tkazmaylik o'ylanap san nechai yoshga kirsa bir xil gap bo'lmasin statusini belgilamasin jentra to'g'rimi suhbatlarimiz faqat muammo haqida bo'ladi mana mana tanishlarim oliy ma'lumotli zo'r bola o'zimni o'quvchilarim yaxshi bir marta ko'rishib o'ylanishyapti qiz bilan men aytyapman man o'zim aytdim uka san bir marta ko'rishi qanaqa o'ylamasan dedim o'zbekchilikda deydi man aytdim uzr o'zbekchilik emas bu dedim biza o'n to'qqizinchi asrda yashamayapmiz dedim bir marta uchrashib keyin aytsa bir narsa bo'lar deb qo'yadi o'n to'qqizinchi asrga qaraganda hozir e. kommunikatsiya juda katta o'zgarish e. bunaqa ситуациyada uylanish faqat uh, seks uchun yo'ldadayo' yo'q oilaga xizmatkor izlaydi yo'q yo'q hozir erkaklar nimaga uylanyapti seks uchun o'ylanshayotgani yo'q status statusdan o'zini sttu bo'ldi man erkakman ulg'ayganaman man to'ylarga boryapman hayron qolaman o'ha haqidagi prikollar qayerdan yo'q man tyo' y to'ylarga boryapman hayron qolaman to'yda to'ylarda kelindan ko'ra kuyov xursand man o'zim ancha yil oldin tug'ilganman oldin qizlar xursand bo'lishardi erga tegayotganidan hozir kuyovlar xursand bechora ahamiyat beryapsizlarmi to'ylarga borganda man ko'p to'ylarga boraman nimaga bunaqa endenia chunki o'ylanayotganiga statusi ko'tarilyapti bechora bolani boshqa nima bilan maqtanadi xotinlar haqida prikol qilaoladimi endi chunki aytyaman erkaklik bizada o'zbekistonda hozir xotin kishi ayollik muammo anaqa emas krizisda emas erkaklik krizisida oylanti... <laughs> yani, ha типа sen erkaklik bo'lasan ha siz boshqalarga man oylanib qo'yganman ha anaqa bola tug'dirib qo'ydim deydi bittasi manga man rossiyada isha o'zini puliga ha ular chunki endi butun umr yarim o'sha video bilan yigirma yil gapiradi o'sha narsani qancha qiynalsan как ko'proq biladi hozir istagan boy ham kambag'al ham eng qizig'i boy ham kambag'al ham o'ylanish orqali status o'rta asrlarda o'n to'qqizinchi asrda aytaman man o'ylanish bilan status belgilanmagan hech kim xotini bilan maqtanmagan даже o'n to'qqizinchi asra дajе o'n to'qqizinchi asrda ham bizla ulooqroq bo'lamiz hozir ha man b milliard man ko'p aytyapman hozir xotin kishi yoki rkak siz qachonlar man hatto to'qsoninchi yillarda yurganman o'sganman o'n olti o'n sakkiz to'qsoninchi yillarda o'tgan yoshligim eshitmaganmanki o'g'il bolalar man paytimda sal yoshi katta mujiklar bilan gaplashadi yigirma yigirma beshlilikham o'zini bolalari bilan maqtanishmaseda u ayollar maqtanadi boalar bilan o'qish yozishni bilishyapti maktablarga boryapi hozir erkaklar maqtanyapti bolalari bilan vo toch joydaa man anv xususiy maktabga berib qo'ydim ingliz tilini o'rganishyapti bolalar to'g'risi gapirishyapti etо kulgili yo' shug'ullansin man shug'ullanmasin demayapman lekin erkaklar yig'ilganda oldin nima gapirilardi ziyoli intelligent oliy ma'lumot bo'lsa davlat qaysi kitob o'qidi siyosat gapiriladi madaniyat gapiriladi o'zimizni gapiradigan gap bor hech kim eshitmaydigan to'g'rimi o'zaro abyera biza bolalarni unaqa qilib qo'ydim mana repetitorga aa maishiy narsalardan yo'q женский diskurs deyman xotinlarnin gapi bu diskriminatsia emasmi bu maqtanishyaptida agar manda bo'lmasa manga teg'izshmoqhi bo'lish mana shu otinlarni gapidegan gapim me diskriminatsiya emasmi bu yo'q bu diskriminatsiya emas nega bilasizmi erkaklik krizisi degan narsa bor bilasizlarmi gender tenglik deganda bu ikkita tomonni ham huquqi tushuniladi va gender tenglik gender mavjud bo'lishi uchun har bitta jinsni o'zini tili bor o'zini havasi bor o'zini intilishi bo'lishi kerak o'ziga xos to'g'rimi hmm. lekin agar bizlarda o'shaning uchun aytyapman gender tenglik bizada allaqachon bunda bizada gender yo'q bo'lib ketyapti unda chunki xotin kishi ham xuddi shu gap gapiryapti erkak kishi ham xuddi shu shunga gapiryapti ikkalasi ham hamsiyosatga qiziq emas kitob o'qish qiziq emas yo'q ular yo'q man qiziqmayman qiaman man qilmayman erkak kishi boshqacha bo'lardiu deymanda ek ishonch ayaman hozirgi vaziyatda nimaga man bilasan man hozir o'sha o'n besh minutdan keyin turib ketyapman qizlar bilan gaplash chunki man majbur emasman qizni eshitishga uni anaqalarini nimadirda hayot ogirligi haqida man aytaman nima qilamiz qilmaymizmi ichmaymiz ketdim deyman u hayron bo'ladi siz bilan bitta ham qiz qolmaydi dedida пошла dey boshqasi ko'p deyman ikkitalab boshqasi bor topiladi chunki o'ylayaptiki boshqasi yo'q deb o'ylayishadi ko'ryapsizmi erkaklik anaqasi muammosi bo'lyapti agar siz ham birinchi ko'rgan yoki qiz bilan yurgan bo'lsangiz yarim soat ham siz davom etayotgan bo'lsangiz ularni muammosini eshitayotgan bo'lsangiz erkaklik krizisini bilavering chunki siz qo'rqasiz что undan keyin boshqasi bo'lmaydi даa u ham bilyapti sizni boshqasi yo'qligini bu mana bu toksik mai emasmi yo'q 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 yo. toksik maks emas yo'q o'ylang нерешаемость yo'q yo'q bu bilasizmi nima bu nima manipulyatsiya manipulatsiya qislar tomonidan qilinyapti o'sha ayo qulday qarayaptida sizga kак erkak emas deb qarayapti уже mani muammosimni hal qilish nega psixologga bor deyman unda roliga kirmoqchi наоборот токсичныя anaqa feminizm bo'lyapti токсичный фест bo'lyapti ha mana bu pulni puliga qarab tanlash erkak yo'q siz qarang erkak kishida siz uni muammolrini siz hal qilishingiz kerak erkak erkakmisan mana shu ishlarni hal qilib токсичный фемининnisga o'tib ketyapmiz уже ya'ni bir dunyo проблемаsi bor sen ki haq qilish ealekin hayot go'zal bo'ladi 'zi umuammolarga <muchos> murojaat qilmaydi san mani es eshitishing kerak san mani yigitim bo'lsang yarim soatlab o'sha gapni oldinda bo'lishing kerak oldindan yugurib kelishing kerak man yegim kelsa bittasimi deydian ikkita man mandarin yegim kelyapti ну что завтра покуае dedim man hozir yugurib borib borib kel че я тебе слуга что ли dedim u типа sizga tanasini ber siz unga boshqa hammaiyo' bitta narsa tanani faqat bitta narsani tushunish kerakda т agar munosabatlarda u faqat u manga tanasini bermaydi man ham uni tanasini man ham unga man tanamni beryapmanku mani tanam ko'proq крутойroq unikidan ko'ra yo'q u faqat u tanasini berayotgani yo'qu это жеравном barter bo'lyapti siz yana nima ham o'zingizni tanangizni ham beryapsiz unga повоете yana оплачиваете тогда unda проститутka yaxshiroq emasmi undan ko'ra deysiz arnboshka че не любишь hozir yaxshi ko'rmaysanmi bunda hozir manarin ham kelib bermasang soat ikkida qanaqa parallelman bilasizmi nima deyman чте беременнай что ли a sevgini bitta mandarin bilan o'lchaysanmi degan yo' yo yo'q bu bilasizmi bu manipulyatsiya и проблемаlar hal bilasizmi psixologiyada bitta o'zinglar ham bilasizlar g'arbda bitta unaqa narsa yo'q hamma o'z muammosini o'zi hal qiladi yo'q amerikada shunaqa qila olaydimi yo'q ko'rmaganman bunaqa narsani rossiyada umuman qilaolmaydi bu ishni yevropada germaniyada qila oladi deb o'ylaysizmi shu narsani qiz bola yigitiga kechasi banan yegim kelib qoldi y hatto restoranga kirsa boru o'n yillab yurgan bo'lsa hamch shoyerdan ellika ellik to'lab chiqib ketadi shuni bilasizmi lekin baxtiyor aka mana siz aytyapsiz gap boshqa narsada bizada maskulinност bda bor erkaklik xizmatkorlikka o'tib ketyapti nimaga oshaning uchun ham xizmatkorlirga o'tb ketgandan keyin siyosiy vada ishonch vujudga kelmaydi demoqchiman ayollar tomonichi ayollar ular faqat потребление это kapitalizm to'ydan keyin ular ular faqat iste'moldek qarashyapti hamma narsaga iste'molchi ayollardan buni evaziga faqat shu uy ishlarini qilish bola tarbiyasi yo'q ular ularu majburiyatlar qilinaveradi o'z yo'liga lekin sizga nisbatan boshqa narsaga nisbatan iste'molchi edi ayollarga ham nisbatan iste'molchidek ko'rilmayaptimi yo'q siz iste'molchidek bo'la bol olmaysiz siz chunki nimaga iste'molchi bo'lamasi siz status ko'taryapsiz a balki bu yerda seks faqat erkaklarga kerak degan pozitsiyada turib olib shunaqa yo'q unaqa emas seks ayollarga ko'proq kerak erkaklardan ko'ra o'zi самом деле shu pozitsiyada turib olib deyapman bizar yaxshi gap gapirsa ham kayp qilib ketaveramiz bir birimizdan qattiq gaplarni gapirsa ham qay qayt man bixila zo'r kitob o'qisam zo'r seksdan ham zo'r kitob ekan deyman tushib ketishim mumkin dorda yoki zo'r kino ko'rsam ham sh shaka bo'lmaidi hozir shu yerda seks yoki zo'r gap eshitib qolsak zo'r g'oya zo'r fikr kelib qolsa hamda o'zi seks ko'proq ayollarga ko'proq kerakda bizdan ko'ra ayniqsa aqlli erkaklardan nazarga tutyapman bizga aqlli erkaklarga качественный seks kerak ko'ra bilasiza hozir to'g'ri yo'l shunda nima bo'ladi kimga ikki tomonga ikki tomon yo endi hozir qarang mana g'arb g'arb g'arbda o'ylashmasinda xizmatkor emas erkak kishi to'g'rimi o'zinglar ham bilasizlar juda yaxshi mandan ham yaxshi majuriatda конкретно bo'lingan bo'ladi да yo bitta narsaki bizada har doim nima qilish kerak yechim bitta qizlar tushunishmayaptiki yigitni kelib chiqishidan iqtisodiy holatidan kelib chiqib munosabat qilinadi ziyoli yigit bilan intelligent har xil bo'lishi kerak d yapman g'arbda ham toksik maskluniti problemasi borku hozir u toksik maskulinity har doim bo'ladi toksik maskulinity qachon vujudga keladi g'arbda vujudga kelgan doim bo'lgan risar yo'q doir emas doim bo'lmagan ertaklarda qarang toksik maskulinity bitta narsada kelishi mumkin masalan aqshda aytishi mumkin kurashilyapti hozir har doim u ham anaqa anaqa nima deydi feministik kругlarda chiqyapti bu so'z emas buyruq bersa ishlashga ruxsat bermasa a shunaqa ta, токич tushuniladi hmm. taksic. biza токсичныйskn нормальный holatku masalan uni ham orzularini realizatsiyasi bor ijtimoiy realizatsiyasini ishlashga ruxsat bermayotgan bo'lsa токсичный hisoblanadi man aytmayapmanu Ma dsm boshqa boshqa narsalarni gapirmayman bizda bizda normal holatligi нормальны типа yo'q buiz bu qarang bizada uyda o'tirish ayolga bu токсичный maskuluniti kirmaydi ayol buni o'ziga nisbatan токсичный deb qabul qilmayi qabul qilmaydi bu токсичный emas aslida shunaqa demak bizani feministlarimiz bitta to'g'ri noto'g'ri tomondan ketyaptimi snda ha albatta noto'g'ri qarash bilan bizada bitta narsani tushunish kerak bizada tоксичный kl yo'q bizada просто anaqa bor психический расстройствоlar bor ko'p erkaklarda nimaga chunki erkinlik krizisga uchragandan keyin erka ishxonada ham erkaklarni ichida ham juda ko'p tabaqalanish kuchayib ketdi orzulari amalga oshmayapti yigirma yilda ham jentra ololmayapti yerga urishyapti hammani xo'jayin deb yuribdi hech kim uni odam hisoblamaydi eshitmaydi ham undan faqat talab qilishyapti undan nima qiladi faqatgina kimdir urish kerak kimdir ustidan hokimiyatini ko'rsatish kerak o'zini erkinligini his qilish uchun gohida chunki machidga chiqsachunki mashitga chiqsa ham o'n beshinchi qatorda turadi kamida oldingi qatorga o'tqazishmaydi uni obro'si yo'q obro'siz erkaklar ko'p jamiyatda afsuski yo' komment nimaga youtubega kirish kerak edi qanaqadir atlas kiyib kiygan odamni ustidan kuish kerak erkak emas ha yoki mani ustidan qochish kerak o'shanda mazza qilishadi o'zini erkakligini his qilishadi man unaqa kan так duxi yetmaydi kelib basharamga yetishi kerak да yo'q gap nimada demoqchiman tоксичность juda kam bizada demoqchiman наоборот токсичный femininист ko'p chunki <laughs> bizada ey ayolmisan degan gap bu haqorat emas erkakmisan degan gap juda katta haqorat да да tilda да erkakmisan o'zi dey ha lekin bu ayol kishi haqqi yo'q erkakga erkakmisan deyishga erkak kishi ikkinchi erkakga gapirishi mumkin madaniyatda bilasizlarmi shuni erkakbiz o'zi deb erkak kishi erkak kishiga aytadiku да kinbizda ayol kishi gapiryapti ayol kishi ayollar ham chiqib gapirib juda ko'p gapirishadi bozorda ham ko'chada ham juda ko'p eshitadi bozorda тем bo'ladi ayol kishi hech qachon erkak kishiga gap gapira olmaydi o'zi bizda an'anaviy jamiyatda sani urish mumkin urushgacha olib borishi mumkinda lekin ayol kishini urasanmi ayol kishini urasanmi deb turishi mumkin shunaqa yo'q lekin да ayol kishi hech qachon bizani jamiyatda bizani madaniyatda erkak kishiga erkak erkakmisan degan gap mumkin emas gapirishi yo'q bu unaqa yo'q misol lekin ha tx3n nah, tarixdan aytyapman oxirgi yigirma yilda lekin istagan xotin kishi bozordami любoymi o'zidan o'zi tanimaganga erkakmisan degan gap boshlanadi pul topishni o'rgangan ayol deylik yo'q oddiysi ham hozir keyin birinchi birinchia eriga ham gapirayotganman seriallarda ko'rib qoldim bir ikkita eriga ham shu gap e, seriallar negativ qilib ko'rsatadi ja, yo'q yo'q yo' yo'q mumkin demoqchiman demoqchiman bilasizmi o'rta asrlarda erkakmisan deyilganda boshqa narsa nazarda ja, tutilgan impotensiya yo'q boshqa xunasa yoki boshqa narsa nazarda tutilgan то есть уже oldindan u gomoseksual deb tushunilgan o'zi savolni ma'nosi shu да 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 пассивный esual tushunilgan chunki aктивный gomoseksual hurmatda bo'lgan bizda nima bilan tugatamiz o'sha seminizmni ozroq yaxshiroq o'ylab ko'rish kerak meni miyamda dissonans bo'lib qoldida bunday hozir chalkashib ketdim o'zim tugatadigan narsamiz bu o'sha ma nima deydi biz o'zimizga biz birlashtirgan g'oya biz shior qilib olgan narsa ya'ni har bir inson qaysidir ma'noda plost so'zini a mehmon aytadi shu bilan podkast pdkas hamma mehmondan iltimos qilamiz shuni plost o'zini ma'nosini bilasizku eshitgansizmi ha oldin biz haqimizda oldin n eshitgandek bo'lyapman lekin hozir eslolmayapman eslataylar loslar mana şey şey plus, bu shevada andijoncha shevadami iplosni iploslar deyishadi ha mana bu mana o'sha open mindroq openmo odos deydi unaai to'g'ri gapni shunday прямо yuzingizga aytib qo'ysa ha plos toshkentda ham bor shu ozgina mana shunaqa ma'noda qo'yilgan open kimdir qo'yib bergan ramkaga o'zimizni nazarimizdagi open mine de to'g'nisini aytamiz progressiv deb o'zimizni qabul qilgan odamlarni gruppasi shunaqa narsa qilyapmiz to'g'ri xursandman kimdir qo'yib bergan ramkaga amal qilib yashash emas o'zi shuning uchun shu shiorimiz desak ham bo'ladi har bir inson qaysidir ma'noda plus degan albatta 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 mehmonlardan aytish so'raymizqarab har bir inson baribir qaysidir momentda plus bo'ladi albatta deymiz albatta salomat bo'linglar charchamanglar rahmat chaqirganinglarga baxtiyor aka katta rahmat juda zo'r выpusk rahmat kattakon а так sizlar o'ylab ko'ringlar sizlar ham такой faqat o'zingizlardan o'zinglardan